Dinde var mı asası üçte din? Semavi diller. Semavi diller. Hmm. İşte birbirimle kereşip o zaman beni hani yok atıp dostlaşıp yaşayışıyla o zaman şerayet imkaniyeti hiç buladı mı ya? Boga mı ya? Buluş mümkün mü? Primeri yeni religi dedi. Üçüne kadar hiç buluş mümkün mü? Bor. Bunga hareketen bor. O'zi asli mun degan tariqat bor. Mun tariqati deydi. O'sha mun tariqatida haligi muloyim islom degan tushuncha targ'ib qilishgan. Amerikada shakllangan bu, Amerika buni moliyalashtirgan. Buni aktyorlari Turkiyadan chiqqan jiddiy ma'noda katta tashkilot. Va butun dunyoga buni tarqatishgan. Turklarda ilimli İslam deydi. İlimli degani hamma bilan kelishib keta oladigan İslam. Nomi shunaqa. Lekin o'sha dunyo bo'yicha bo'layotgan kelishmovchilik, to'polon, janjal, urushlar, geopolitika harakatlarining hammasining orqasida din turadi. Dini e'tiqod, aqida turadi. Bizning ko'zimizga Kastım Şimgal İstigli medeni, dünyavi adam olup körünedi. Arkası da dini etikadlar var. Hadi küçüler, kolu da küçü var teşkilatlarına. Hadi İslam Müslümanlarının kolu da küçü yok. Yani küç manası yok. Etikad manası, ahlak manası, aile, cemiyet, devletçilik. Bunda dünyada İslam'a yetedigen dünya anaka yok, millet yok. Mesela bitti ailenin hesabını alsayız. Dünyada en havaskalarlık institut, aile institutu Müslümanların kolunda. Çünkü aile degen çünçe var, nikah degen çünçe var, halal, haram meselesi. İtikad kıladı. En cahilimizden, dinle yakış düşünmeyi degen adamın ailege itibar karatadı. Muammalarımız aşınca yeterli, lekin barbar seviyemiz yakış. Bu manada aldım demiz. Lekin kuch yo'q musulmonlarda. Nimaga? Parchalab tashargan. Hamma bir-biriga dushman qilib qayralgan va bu har doim orqasidan dastaklanib turadi. Ana shuning orqasida din bor. Masalan, siyonizm yahudiylik e'tiqodini ichidan ajrab chiqqan radikal qarash. Keyin xristianlik, nasroniylik. Bu ham samoviy din, lekin uni ichida har bitta cherkov alohida din ularda. Hmm. Bir-birini kofir deydi. Lekin katta mablag' shularni qo'lida, katta siyosatlar shularni qo'lida. Va bular o'zlarini muxolifi o'laroq islomni ko'radi. O'zlariga muxolif sifatida islomni ko'rishadi. Sal oldinroq, masalan, sizlar o'qigansizlar, SSR tuzumini ko'rardi bular. Amerika'daki en katta siyaset SSR'ye karşı siyaset idi. SSR parçalandı. Lekin uşa tüzümlerini, sistemelerini düşmanı İslam. Ana şunun için İslam'a doğrudan doğru. Mesela bahs, ilmi, meydanda, seviye manası da hiçbir de düşünceni küçük etmeydi. Her kanday tuhmet kılınadı, İslam uzun akılıydı. Mantıkaram ilmi asasda ham keltiri beradi. Mesela deylik, İslam Hristiyanlardan ko'chirilgan, Hristiyanlar da'vo qiladi. İslam Yahudilikdan ko'chirilgan, Yahudiylar da'vo qiladi. Da'vo bu. Lekin ilmiy bahsga bitta stolga o'tursa, payg'ambar alayhissalotu vassalomni o'sha vahiy tushish mobaynida, to 23 yil mobaynida nasroniylardan o'tirib olib dars olganlarini isboti yo'q. Illo bitta anaqa bor, o'sha Varaqa ibn Nawfal bilan ko'rishganlari. Keyin Shomga oldinroq hijrat qilganlarida Buxayro rohib bilan ko'rishganlari bor. Bir marta, ikki marta ko'rishish bilan 23 yillik islom ta'limotini shakllantirish mutlaqo insonning qo'lidan kelmaydi. Oddiy bitta, masalan, bitta hamma oliy ma'lumotli o'zingizni sohangizga kamida 10 yil o'qigansiz. 10 yil o'qigandan keyin hozir siz maydonda faoliyatdagi insonsiz. Payg'ambar alayhissalom menga vahiy kelyapti dedilar. Orqada o'qishi yo'q, yozishi yo'q. Yana arab qabilalarining ichida bo'layotgan hodisa. 23 yil vahiyni bosqichma-bosqich aytdilar. Dunyodan o'tayotganlarda hali kitob bo'lib jamlanmagan edi.
o'tganlardagi kitob qilib jamlashda hozirgacha hech kim bunga ilmiy asoslar raddiya bera olmaydi. Bu ilohiyligi bu. Bundan umidini uzgan. O'sha sionizm yoki evangelizm yoki orqasida paganistlar bor, satanistlar bor, ming xil tashkilotlar bor. Bu tashkilotlar Qur'on, hadis, ilmiy soha bo'yicha musulmonlar bilan bahslashishlikdan umidini uzib bo'lgan. Endi nima qilish kerak? O'zlari xohlagan islom yaratishlari kerak. Ular xohlagan islom bo'lish kerak maydonda. Ilmiy asosdagi islom kerak emas ularga. Ular xohlagan islom, uni nomi nima? Ilmli islom. Nima desa xob deydigan islom. Va ularning proyektida shunaqa gap bor. İslam'ını İslam bilen yok atamız degen. Hakiki İslam'ını biz koygen, taşkil kigen İslam bilen yok atamız. Başka yolu yok. En katta düşmanımız Sünniler deydi ular. Sünni, Ahl-i Sünna var cemaalar. Ahl-i Sünna'nın içiden acırap çıkan, yani Salafi düşünceler bilen hamkör. Salafi düşünceler tarqayatken davlatlarga 100 milyar dolarla pul acıratıp koygen. Yani ular bilan hamkor. Ha, ularni Saudiya bor, buning ichida Dubai bor, yangana qilan Qatar bor. Yo, Turkiya endi sunni. Endi shiyalar o'zimizniki deydi ular. Har doim hech narsa ishlamay qolgan paytda shiyalarni oldinga surishadi. Asli shiyalar bilan it mushuk bo'lmaydi, yaramadi. Zohirda shunaqa ko'rinadi. Zohirda anaqa. Asli juda manfaatlarda hamkor ular. Blokada qilib qo'yib ham yo'qotamadi. Aslida u blokadani anaqalari bor-da. Aylanib o'tadigan yo'llari bor. Bu salq, ya'ni chuqurroq mavzu, bunga to'xtalsak alohida mavzu bo'ladi. Men to'xtaganman bu haqda. Amerika shiyalar bilan, Iron bilan strategik juda katta ma'noda, ya'ni rasman emas, u norasmiy ma'noda hamkor. Strategik. Suriya bilan Suriyada manfaatlari bor. Amerikaning do'sti yo'q, asli tagida manfaatlari bor. Suriyada manfaatlari bor. Umuman o'rta o'sha o'rta sharq deydi. O'rta sharqni joyida 5700 yillik aqida bor. 5700 yildan beri o'sha Sulaymon alayhissalom taxtini o'sha o'rta sharqqa o'rnatish kerak ularning e'tiqodida. Salomon taxtini o'rnatish kerak. Bu e'tiqod bilan yurishyapti. U joyda qachon o'rnatiladi desa, musulmonlar bir-birini qirgandan keyin bo'ladi. O'zlarini o'zi asli Falastin, Misr, Iordaniya, Iroq, Suriya va Turkiya. Saudiya bilan ularning munosabati to'g'risida aytib bering. Men shuni tushunolmayman. Qanaqa Saudiya eng musulmonlarning ashaddiy dushmani bo'lgan Amerika bilan do'st bo'lardi. Doim ularni pulni mablag'di. Ularni mablag'iga yashaydi. Yana o'sha yerda qibla bor, biz boramiz boshqa. O'zi Saudiya degan tushuncha 200 yil bo'lib bo'lmagan tushuncha. Saudiya. Saudiya oilasiga, Saud oilasiga tegishli tushuncha u. U joyda aslida Hoshimiylar, xalifani bir viloyati sifatida qaralgan, muqaddas islom viloyatlaridan. Makka mukarrama, Madina munavvara, Jidda, Riyoz hammasi Usmoniy saltanatni qo'l ostidagi joylar bo'lgan. Keyin o'sha Abdulhamid xon bor. Kinosini ham ko'ryapsizlar shekilli. Kinoda ko'proq endi siyosiy ma'noda Turkiyaning hozirgi siyosatini qo'llash uchun foydalanyapti. Uni tarixini yaxshi o'qish kerak. Tarixini yaxshi o'qisangiz, kinoda siyosiy haligi og'maliklardan o'tasiz. Haqiqiy tarixini ko'rsangiz, Sultan Abdulhamid xon juda kuchli siyosatchi bo'lgan. Dunyoga o'zini gapini o'tkaza olgan. Sultan Abdulhamid xon 1870-yilda menimcha o'tirgan taxtga. Taxtga o'tirayotganda mason tashkilotlari bilan hamkorlikda ular bilan kelishgan. Men taxtga qo'yinglar degan, men sizlar bilan hamkor bo'laman degan. Italiyaga, Ispaniya, Yevropalarga borib, ular bilan ya'ni xalqada maslahatlashgan. Arabiston anaqasi bo'lgan. Yo'q, Turkiya. U Saudiya keyin-da, keyin. Keyin ularga rozi qilib o'tirgan. 5 yil atrofida ularni aytganini qilgan. Nima desa qilgan. Qanaqa qaror chiqarish kerak bo'lsa qilgan. Qanaqa savdo bo'lsa qilgan. Ularni biznes hamkori, hamma narsani qilishgan. 5 yildan keyin hamma narsani qo'lga olgandan keyin ularga qarshi keyin yurishni boshlagan.
o'sha 75-yil, 1875-yildan keyin arxivni ochib ko'rsangiz tarixiy faktlarni. 75'ten keyin Qizil Xon, Qizil degani o'shalik qonxo'r degani. Zolim, diktator, har xil gaplar yozish boshlagan butun Yevropa. Endi Jon Turklar deydi. Yoshlardan bitta tashkilotni Yevropaga olib borib o'qitib, ziyoli qilamizlarni zamonaviy o'qitamiz deb o'qitib, ulardan partiya tuzib Sultan Abdulhamid Xonga qarshi qayrashgan. Ular kelib olib ichkarida to'polonlarni qilishgan. Bu sistema hozir ham bor. Mana shu o'sha tarixni yaxshi o'rgansangiz, bugun kim qaysi sistemaga ishlayotganini ko'ra olasiz. Tarixni bilmagan odam men xudo uchun ish qilyapman deb o'ylaydi. Kimga ish xizmat bilmay qoladi. Qaraqa bizdan ham Germaniyaga borib o'qiganlarni olib kelgan. Ha, o'shanga kiryapman hozir. Hozir o'shanga, uni ham hozir aytib ketaman. Ya'ni Ittihod va taraqqiyot degan partiya tuzilgan. Abdulhamid Xonga qarshi. Ularni Yevropada o'qitamiz, ziyoli qilamiz bularni deb Yevropaga chaqirishgan, o'qitishgan va hammasi kelib anaqaga qarshi ish qilgan. Islom musulmonlarga qarshi ish qilgan. Ming afsuslar bo'lsinki, bu biroz keskinroq haqiqat. Men endi e'tibor ya'ni e'tibor beraman ko'p o'rinlarda. Ha, millatni ozodligi uchun, mustaqilligi uchun harakat qilgan Abdulla Qodiriylar, cho'lponlar, fitratlar, behbudiylar hammasi. Lekin o'sha tashkilotni ichida 4-5 ta odam emasda, jadid harakatini bir qismi ittihodga aloqasi bo'lgan. Ya'ni ular o'sha islom bilan islomni yo'qotish proyektini ichidagi odamlar bo'lgan. Ularni bu yerda endi dushman ya'ni ateist dahriylar yo'q qilgan 30-yildan buyog'ida anaqa qilgan, lekin ular juda xalq uchun masalan fitratda shunaqa gaplari bor. O'qisangiz, fitrat musulmon bo'lmagan deb o'ylaysiz. Fitratning shunaqa qarashlari bor. Endi yaxshi tomonlari ham bor. Masalan, Abdulla Qodiriy fitratlar biz uchun millat qahramoni. Mustaqillikda kerak bo'ldi. Millatning qahramonlarini ko'rsatib mustaqil bo'ldik deyish kerak-ku. Ha, millat qahramonlari vaqtida dushmanning qo'lida xalaq bo'ldi ular. Lekin ular o'sha dushmanning qo'lida. O'sha dushmanga yoqadigan gaplarni ham gapirishgan. Va ularni nima qildi? Repressiya qildi. Qatag'on qildi, qirib yubordi ko'pini. Endi o'sha o'rinlarda Saudiyada bir jamoat bo'lardi. Jamoat. Men biroz obrazni qilib aytayapman. U jamoatni o'zbekchasiga qaroqchilar deydi. Davlatni qaroqchilari. Usmoniy xilofatni juda katta maydoni bor. O'sha maydonning ichida arab cho'llarida 100 ta otlik ot bilan qurol bilan qurollangan qaroqchilar bor. Ba'zida Madinaga hujum qilishadi, ba'zida Makkaga hujum qilishadi, ba'zida kelib Jiddaga hujum qilishadi, odamlarni o'ldirishadi, turklarni askarlari qo'riqlagan. Ularni o'ldirishadi. Bularning fikri bor. Bular aytadiki, Makka Madinadagi odamlar hammasi quburiy, qabrga sig'inadiganlar. Turk sultonligi Maturidi adashgan ular. Adashgan. Bu xilofatga biz haqlimiz. Degan tushunchadagi odamlar. Angliyani 1000ga yaqin agenti o'sha paytlarda, o'sha 1800-1900-yillarda o'sha hududlarda asosan mana anaqa portladi-yu, oltingi anaqa portladi, Silitra portlagan joy, Livan. Livanni shtab kvartira qilishgan. Asosan o'sha yerdan uchitishgan hamma agentlarni tayyorlab tarqatishgan. Bular tarqab o'sha qaroqchi guruh bilan aloqaga chiqishgan. Qaroqchi guruh. Qo'lda ozgina quroli bor, hujum qiladi. Ularni o'sha dastlab oldinroq hujum qilganda, u sal Sultan Abdulhamiddan oldinroq endi. Ularni ushlab Turkiyaga olib kelishgan. Qaroqchilarni qo'lga olib, Turkiyada boshini kesishgan. Chunki bog'iy mamlakatning ichida alohida cheta deydi ularda, mafiya qilib olib anaqa. Lekin mafiya-yu ko'chani odamlari emas ular. Ular fikrli odamlar, ya'ni fikri bor, aqidasi bor. Bu aqidani Ibn Taymiyadan olgan. E'tibor berasizmi? Oldindan Ibn Taymiyaning fikrlarini o'zlariga moslab, Ibn Taymiyani qilib demagan o'zi, lekin buni moslashib butun islom musulmonlarga, xalqlarga tashvish tug'dirgan jamiyat bo'lgan. Ana shularni
Angliyani agentleri tülle zor biladı. Arap tülünü zor biladı. Mesela Lawrence. Lawrence of Arabia deb qidiring-da naqada. Bun tarixini o'rganing-da juda katta sirlarni ko'rasiz. Lawrence arab o'zi. Ko'rsangiz, yo tagi anglcha. Bir joyda qo'lga tushadi, olib ketibsan qattansan desa, falon qabiladandan desa, ajrata olmaydi. Tili shunaqa darajada. Sharqshunos o'zi arab tilini suv kul ichadi. Shular arablarni o'lkalarida yurib, Saud oilasi bilan tanishadi, misol uchun. O'sha haligi qaroqchilarni fikrlari bilan tanishadi va ularga motivatsiya beradi. Sallar deydi, arabmisan deydi? Ha, arab. Nimaga sallarni turklar boshqaryapti deydi. Qur'on arab tilida bo'lsa, hadis arab tilida, payg'ambar arab bo'lsa, nima uchun turklar seni boshqarish kerak? Sallar haqlisan-ku deydi. Bu gaplarni Husayn Sharif degan odam bor edi. Unga ham u falastinlik bo'lgan, o'zi haqiqatda sayyidlardan bo'lgan, payg'ambar alayhissalom avlodlaridan. Unga ham shunaqa motivatsiya berishadi, lekin u harakat qilib xalifani o'rniga o'tiraman deydi. Bir joyga kelganda aldanadi. Pushaymon yeb, yig'lab dunyodan o'tadi. Ya'ni aldanadi, xiyonatga qo'l urib qo'yadi o'zi bilmasdan. Lekin mana bu Saud oilasiga va uni ideologiyasiga, o'sha Muhammad ibn Abdul Vahhobni muhrlashadi, bunga aytishadi, imkon berishadi. Sizlarga biz kuch-quvvat beramiz, orqalardan dastak qilamiz. Faqat Angliya Turkiyaga hujum qilganda yordam bermaysizlar deydi. Ular xob bo'ladi deydi. Shu bilan Usmonli xilofatni, ya'ni o'sha paytdagi eng kuchli shaxsiyat Abdulhamid xonni 1909-yilda ag'darishadi taxtdan. 9-yilda ag'darishadi. Ungacha bütün dünyada 7 davlat bor edi, 7. Bittasi Usmoniy xilofati, bittasi Angliya, bittasi Germaniya. Shunga o'xshagan yana 7 davlat bor. Bu 7 davlatning ichida Amerika yo'q. U qanaqa davlat desa, Duvalul Muavvam degan o'sha paytda katta davlatlar. Hamma davlatlarning ichida 7 davlat eng katta davlat. Uni nima deyiladi? Bularni veto haqqi bor davlatlar o'sha paytda. Veto haqqi bor. Hamma bir qarorga kelsa, bittasi men mana bu qarordaman desa, hammasini qaroriga veto e'lon qila oladi. Hamma davlatlar Amerikani muazzam davlatga qo'shaylik deganda, Abdulhamid xon taxtda o'tirgan joyida yo'q degan. 30 yil atrofida taxtda o'tirgan, 30 yil o'tgan, 27 yil qancha edi? Mutlaqo Amerika yo'q o'sha paytda. Amerikani dunyo maydonida, siyosat maydonida ko'zga ko'ringanini tarixdan o'qing. 1909-yildan keyin. Nimaga? Abdulhamid xon taxtdan tushgandan keyin. Unga jo'n ovoz bo'lmagan. Yo'q, umuman gapi o'tmagan. Nimaga? Sulton Abdulhamid xon Usmoniy davlat nomidan unga veto bergan. Doim uni qo'shamizga qo'shtirmagan. Ana o'sha Abdulhamid xon yiqilgandan keyingi xalifalar juda ham ojiz xalifalar, chunki katta joy bo'shab qolganda Abdulhamid xonni Otto Bismarck bor. Germaniyaning birinchi kansleri. O'sha Bismarck aytadiki, men deydi, dunyodagi aqlni 100% bo'lsa, 95%ini Abdulhamid xonda ko'rganman degan. 4% menda, 1% qolgan siyosatchilarda degan. Shunaqa kuchli bo'lgan. Abdulhamid xonning o'zini anaqasi bor, e'tiroflari bor. Aytganki, bu Misrda buni ko'p takror qildim. Hozir yana takror bo'lsa zarari yo'q. Misrda bir qozi bor edi, qozi. Rashod afandi degan. Rashod afandi degan qozi. Tafsirlari bor, arab tilisi zo'r, Misrda katta qozilardan. Abdulhamid xon shuni chaqirtiradi. Uni ilmini, salohiyatini ko'rib saroyga chaqirtiradi. Chaqirtirib, u bilan gaplashib, saroyda Turkiyada yurishlikka ta'minlaydi. Keyin aytadiki, bir kun deydi, chaqirib Rashod afandiga ichini ochadi, ya'ni dardini. Eshikbonim deydi, agent deydi. Masalan, Angliyani agent. Choy damlaydiganim Germaniyani agent. Polonchi unaqa, kotibim bunaqa. Hamma quloq deydi. Hamma xoin deydi. Kimga dardim aytishim bilmayman deydi. Men bularni hammasini fosh qildim deydi. Ya'ni bildim deydi. Lekin Angliyani agentini Germaniyani agentiga gijgijlab, bularni siyosatini balansini ushlab turibman deydi. Dardimni aytadigan hech kim yo'q. Bitta siz borsiz deydi Rashod afandiga. Yelkasiga qo'yib yig'laydi. Ko'zidan yosh to'kiladi.
Şunu iki de adam ortasındaki gapni uşa Raşat Efendi kündeliklerde yaz yaptı ki. Şu gapni gapirip Abdülhamid Han kükregimge başını koyup yığladı. Ayak kolum işlemeye kaldı. Muzdek ter çıkıp gitti. Meni yem faş kıyam mekinde korktum diye. Uyam agent buladı. Uyam agent. Van Berry var mı? Van Berry. Herman Van Berry. Bilgenle bilgenle. Avliya bu gene geldi. Herman Van Berry. Şu adam. Yani şuna kadar katta işle kılınken. O işle toktayetken yok. Hadıran var. Hazısı bugün hadi. Katta iş kılınken. Şimdi uşa Friedrich Herman Van Berry. Keyin bu Orta Asya'ya kelgan bilseniz, Orta Asya'ya kelganda bunu Orta Asya'da prosta şunda tarihni o'rgangani kelmagan u. Usmoniy xilofatga agar hujum qilsak, Orta Asya xalqlari qanaqa reaksiya ko'rsatadi. Buni o'rganish uchun kelgan. Ondan oshiq tilni bilgan u. Qirg'iz bilan qirg'izcha gaplashgan, tojik bilan tojikcha gaplashgan, o'zbek bilan o'zbekcha gaplashgan. Bizda oqsoq darvesh bo'lgan laqabi. Bizde. Hama joyda aylangan u. Oxiri kinosi ham bormi? Oxiri bilib qolishganda qochgan. Qochib to'g'ri Angliya qirolichasiga borgan. O'tta shartnomasi bo'lgan. Xullas mana shu katta o'yin endi. Ana shu katta o'yinlarning ichida Suriyani, Suriya davlatini, Iroq davlatini, Iordaniyani, Saudiyani parçalab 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 bulup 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 Usmoniy kuchni yani zayıflaştırışken. Uşa zayıf halı deyem. Öte zayıf. Küçü sınıp gitken. İşançlı adam yok. Hemi yok hain. Şunu deyem. Uşa Fransiyada. Fransiyada. Uşa iflas jurnalistler. Kitabını köpürak satış için. Tiyatrlarını köpürak adam celp kılış için. Peygamber aleyhissalatu vesselam bulan Ayşe anamız hakları da kino işleşken, uşa peyde tiyatr işleşken. Uşa tiyatrı hemme yolda koymak için bugün de Sultan Abdülhamid Han yazgen Fransiyaya. Bütün askerlerinin hemmesini yığıp baraman aldın ki Fransiyanın külünü kökkü savuraman. Tohtatlar indigen, lakin tohtatken. Uşa ne kadar zayıf bulsa hem küçlük yani özünü hıskıgen. Keyin uşa avvalam ko'p aytdim buni, balki sizlar eshitgandirsizlar. 1909-yilda Abdulhamid Xon taxtdan ag'nagan haligi Qurtul Amara degan urush bor. Chegaralardagi urush. Qurtul Amarada o'sha bir ayol bor edi hozir. Bell, ismi Bell. O'sha ayol Oxford'ga birinchi bo'lib kirgan ayol. Oxford'da birinchi bo'lib ayol sifatida o'qishga kirgan ayol. Va imtiyozli diplom bilan bitirgan. Birinchi bo'lib. Sohasi arxeologiya. Lekin asli agent. Arab tilini zo'r biladi, turk tilini zo'r biladi. Shu bir askarni yaxshi ko'rib qoladi. Askar o'sha 1909-yilda jangda turklar tomonidan qatl qildiriladi, o'ldiriladi. Urushda shu bilan turklarga qarshi juda qattiq dushmanlik ichiga tugib qo'yadi va bu o'sha o'rta sharqdagi davlatlarning strategiyalariga juda qattiq hujumlar qiladi. Asli Usmoniy xilofatga qarshi hujumlar. Husayn Sharif dedim hali. Husayn Sharifning o'g'li bor, Faysal degan. Faysalni Suriyaga qirol qilib saylaydi. Ayol kishi. Endi orqasida katta dastak bor, Angliya davlat sifatida dastak beradi, lekin bu shunaqa agent. Faysalni Suriyaga qirol qilib saylaydi. Suriya xalqi 2 yilda uni ag'darishadi. Faysalni ag'darishadi. Ag'ragandan keyin Faysal bu 1920-yillardagi odam. Bu yaqindagi Faysal emas. Bu yaqindagi Faysal, bu ham suiqasdda o'ldi bilgan bo'lsanglar. Saud oilalardan bu taqvodor ibodatli yaxshi odam bo'lgan bu. O'sha yaxshi odam bo'lgani uchun suiqasd qilib o'ldirishgan buni. Oldingi Faysalni Suriyaga qo'yadi. 2 yilda ag'darishadi uni. Ag'darganda o'sha ayol Bell aytadiki, ertalab nonushtada Iroq chegaralarini chizdim. Bugungi nonushtam ajoyib bo'ldi deb Iroqni o'zi chegara qilib chizib
davlat qilib e'lon qilib, Iroqni podshosi qiroli deb Faysalni o'rnatadi. Shunaqa kuch ishlagan u joyda. Bu oddiy gaplar emas. Bularning tagida juda katta strategiyalar bor. U Lawrence dedim hali. Lawrence o'sha Bellni tutingan bolasi. Lawrence 35-yilda motosikl avariyasida o'lgan. Cho'lda o'lgan o'sha. Ba'zi 3-4 xil versiya bor. Bittasi turk agentlari uni poylab o'ldirishgan, ikkinchisi o'zlari o'ldirib yuborishgan, chunki Lawrence juda ko'p sirlarni yozib olgan kitobiga. Va yolg'on gapirgan, o'zini kuratorlariga yolg'on ma'lumotlar bergan. Ko'p narsalarda shunaqa qildi, keyin o'ldirdi degan gap bor. Bittasi qazoda o'ldi deydi. Lekin ana shu urushlarning oqibatida Suriya, Iroq, Iordaniya, Birlashgan Arab Amirliklari, ular yaqin-ku, lekin shularning oqibatida bo'layotgan ishlar. Kuvayt, Qatar, Livan, Lubnon, Libiya, bular hammasi alohida alohida alohida, shu bilan birga Saud davlati ham shunaqa alohida bo'lgan. Endi o'sha narsani alohida ushlab turishlik uchun ular strategik va biznes hamkorlikni davom ettiradi. 1974-yilda bo'lsa kerak, 70-yillar, 70-80'lar orasida. Dollar hamma qog'oz pulni orqasida nima turadi? Zaxira? 71-yilda tilla turadi. Hop, 71-yilda dollarni orqasidagi tilla zaxirani Amerika atmin qildi. Aytdiki, men dedi, hammasini ishlab chiqarishga, Amerikaning kuchiga bog'layman dedi. Zavod fabrikalariga dedi. Va Saudiya bilan shartnoma tuzgan. O'shanda bitta dollarni kuchini ushlab turadigan narsa neft degan. Saudiyaga hamma neftni sotib olaman degan, faqat degan. Boshqa davlatlarga ham sotadi-yu, boshqa davlatlarga sotishga shartnomada faqat dollarga sotasan degan. O'zbek so'mini olsangiz olmaydi. Yevro olsangiz olmaydi Saudiya, faqat dollarga sotadi. Bu nima degani? Hamma Amerikaga qaram degani. Dollarga qaram, bog'lab qo'ygan, tamam, hozir shu. U yechib bo'lmaydi buni. Uni keyin Trump esingizda bo'lsa aytib yubordi shuni. 3 kun himoya qilmasam Saudiya yo'q dedi. 3 kun. Mana mana shunaqangi bog'liqliklar bor. Endi men buni ba'zi tarixchilarning kitoblarida ham o'qidim, o'zlarining kitoblarida. Islomsiz dunyo degan kitob bor. Islomsiz dunyo. Graham Fuller degan odamniki. Amerikalik, bu maxsus xizmatlarning odami, Turkiya regioni bo'yicha mas'ul bo'lgan odam. Turkiyada bu Fathulloh Gulen harakati bor. Eshitgansizlar-a? Fathulloh Gulen harakati, xizmat harakati deyiladi. Fathulloh Gulen harakatini asosiy missiya yetakchisi Graham Fuller. Graham Fuller bu masalalarda juda katta yordam bergan va xavf bo'lganda Fathulloh Gulenni Amerikaga olib bordi. Pensilvaniyada hozir o'sha FBR o'zini serusi himoya qiladi. Himoya qiladi, kirib bo'lmaydi oldiga. U odamni dunyo qarashi, ilmiy saviyasi, men u masala haqida tanqid qila olmayman. Kuchli odam. Men nima yaxshi gumon qilishim mumkin? U odam mana shu kuchdan, katta kuch, Graham Fullerlar Amerika qo'liga imkon berib, Agon degan odam. U bitta shaxs emas, orqasida Amerika turgan odam. Shu Amerikaning kuchidan foydalanib, butun dunyoga islomni tarqataman degan niyati ham bo'lishi mumkin. Chunki Turkiyada har qanaqangi rahbarda bu ideya, bu g'oya bo'lishi tabiiy. Recep Tayyip Erdo'g'on o'zi kelib taxtga o'tirib olgan joyi yo'q. U ham boshida albatta Amerikani dastagi bilan, ularning kuch anaqasi bilan o'tirdi. Lekin hozir xuddi Abdulhamid Xonga o'xshab Amerikaga ya'ni karta suryapti. Lekin sal martro ishida prezidentlikda shunday hozir marta. To'g'rimi yo boshqacha? Musulmon davlatlanchida shu. Albatta, o'sha. Mana Rohingyalarni nima ahvolda? Bitta shu bir gapirdi-da. Yordam ham berdi. Erkak bo'lib chiqib unda gapirdi. Qolgan shuncha arab davlatlari boshqada hamma arab davlatlar hali aytganimizdek, ular gapira olmaydi. Qoldi shu arab davlatlarda. Gapira olmaydi, chunki o'zi ular tashkil qilgan. Ularni mafiyalari tashkil qilgan. Ular qayerga qilib, qayerga ketdi? Ayya Sofiyani ham o'sha qochdi. Qo'ydi-ku boyga nima Izroilga nima Yerusalimni o'tkazib bergandan keyin o'shanga atvet qilib shu Ayya Sofiyani oldi. Endi bechara qo'lidan nima keladi? Shu keldi-da endi. Lekin shuni qildi.
Yani demek şu, o halde yani Fethullah Gülen bilen Recep Tayyip Erdoğan ortası cüda kentte bir cem var. Lekin tekini alsayız, iki arasında hem şu küçük kelişliğinde şu ümidi var. Şimdi Graham Fuller'ni İslamsız dünya, nima uchun Türkiye, Orta Şark'da geosiyaset gibi kitapları var. İslamsız dünya degen kitabını okusayız, köz maştak açıladı. Bugünkü gündeki halat vaziyat, Suriye'deki cencel uruşlar, Müslümanların birbirine kırış, İslam'ını İslam bilen yok atış, bu stratejilerin hepsini etken, o şey Graham Fuller etken, biz degen salafiler bilen hemkarımız degen. Hem iqtisodiy, hem harbiy, hem ideolojik manada. Salafiyle İslam'a karşı mı? Ula İslam'a karşı mı demeydi özü? Salafilikni kollab kuvvetleydi bula. Salafi düşüncedeki adamın fikride, miyyesinde özünün Müslüman biraderini kafir diye alış funksiyası var. Ve özünün Müslüman biraderini öldüre aladigen cüret var. Sizde buna cüret bu miydi? Çünkü ahli sünnet adam bir Müslümanını öldürüşlükte milyon madde oylab kımaya koya uğradı. Kımaydı o. Saudiye ahli sünneti kirmiydi bu. Ahli sünnet men deydi. Lekin ularını mana şu düşüncesinden ular faydalanı yaptı. Yeryüzde barcha terör deyiliyetken radikal karıştaki salafi düşünceler hepsi salafilikten olgan. Muhammed ibn Abdülvahhab. Ben Muhammed ibn Abdülvahhab hala ettim mi sizge? Yüzde otlik karakçı bulup alıp Müslümanlarını öldürüp pulunu av yürüşken. Demek ki ularını Müslüman sanamagan ular. Oşa ideolojiyeni rasmi kılıp bular, devlet miqyası da bütün dünyaya tarqatıştı. Tarqatış yaptı. Afganistan'da bunu şekillendirişti. Afgan'daki mücahitler salafilik bilende de başıdı. SSR'ye karşı tur verişti. Arkası da Amerika turdu şimdi. Şimdi ahırı onu SSR parçadan geldiğinden ki onlarını haklıgan cöyge başkarı yaptı. Hadır IŞİD bakılı yaptı hadır. IŞİD'ni bakıya oturuşuptu. Hadi planlar var. 40 milyar dolar pul ajratilgan. Bazı haberlerge göre. Bir anakaya Xitoyga karşı yurguzadı degen gapan bor edi. Hozir Amerikanın juda katta finansörleri Xitoyga kelib o'rnashdi. Demek Xitoy o'zlariniki. Başka planlar var. O'sha planlarga Graham Fuller salafiylar bilan hamkorimiz dedi. Shia o'zimizniki dedi. Şia'nın ming yıllar mobaynida özleri g'oyaviy yetakchilari. Endi o'sha ilmli İslam dedimi? Siz hozir bergan savolda nimaga dinlar o'zaro bir-biri bilan kelisha olmaydi? İnsofli bo'lsa kelishib yashaydi. İslamni ilmiy istilohiga, İslamni ilmiy munosabatiga qarasangiz, hamma din bilan kelishib yashay oladi. Mana hatto musulmonlarga Yahudini kızını nikahlaş mümkün. Nasrani'nin kızı bilen üylenip bir ailede yaşaş mümkün. Doğru mu? Ve biz ne deyimiz? İsa Allah'ın peygamberi deyimiz. Musa Allah'ın peygamberi deyimiz. İsa'ya yok ki Musa aleyhisselamlarga iman keltirmesek mutlaka iman bu miydi bizde? Onlar da bizim de peygamberimizin yalancı deydi. Yahud, Nasraniler, Yahudiler İsa aleyhissalatu vesselam'ı na'udu billah zinadan tuğulgan bala deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı yolg'onchi deydi. Endi bizni peygamberimizni yolg'onchi dese biz u bilan qanaqa kelishamiz? Kelisha olmaymiz. Lekin biz kelishish uchun uni u o'ziga peygamber degan odamni peygamber deb bilamiz. Mana shu joyda ajoyib bir o'xshatish bor. Salafi tushunchadagi odam men sizdan aytasiz, hamma aytadi, birodarimiz deydi, musulmon deymiz. Mayli dunyo qarashi salafi ekan, xo'p, lekin musulmon deymiz. Lekin salafi qarashdagi odam sizni musulmon demaydi. Bizni musulmon demaydi. Imkon tug'ilgan zahoti qo'liga qurol berilganda, orqasidan motivatsiya bo'lsa, dastak bo'lsa, o'ldiradi bizni. Otadi o'q. Va u e'tiqod ma'nosida otadi, siyosiy ma'noda emas. Uni e'tiqodi shuni taqozo qiladi. Birinchi savoli sizga musulmon misan demaydi. Ayni Alloh deydi. Alloh qayerda deydi. Bu savolni hech bitta sahoba bir-biriga bermagan. Bu savolga biroz xatoro javob berib qo'ysangiz, ba'zi odam bilmaydi buni istilohini. Yoki ular xohlagandek javob bermasangiz, ketdi, sizni musulmon demaydi. Nima deb javob beriladi?
Ayna kelimesi qayerda degan. Makonga xos kalima. Bu noto'g'ri o'zi. Noto'g'ri. Alloh makonni o'zi yaratib, qaysir makonda bo'lmaydi Alloh taolo. Hamma joy Allohniki. Hamma narsani Alloh yaratgan. Makonni yaratmasdan Alloh qanday bo'lgan bo'lsa, makonni yaratgandan keyin ham Alloh shunday. Alloh taoloning sifatlarida o'zgarish, intiqol, bir joydan ikkinchi joyga ko'chish bo'lmaydi. Qur'onda, hadisda, oyatda kelgan mavzularni hammasini o'zini yetarli javobi bor. Bu juda ilmiy bahs, buni faqat ilmiy doirada aqli yetgan odam bilan bahs qilinadi. Ular bu bahsni xalqni ichiga tashlashyapti. Odatda 90% odam buni bilmaydi. Ularning nazarida 90% odam kofir. Bu xatarlidir. Ular javob kutadi shu yerda. Fissamo deyishingiz kerak, osmonda deyishingiz kerak. Osmonda? Hmm. Osmonda emas-ku. Yo'q, Qur'onda, oyatda, hadislarda kelganda ba'zi oyatlar osmonda deydi, ba'zi oyatlarda arshda deydi, ba'zi oyatlarda va huwa ma'akum aynama kuntum deydi, sizlar qayerda bo'lsalar o'sha joyda deydi. Bularning hammasini aytayapman, ilmiy istilohi bor. Men shu masalalarda manaman degan o kattalar bilan yuzma-yuz o'tirganda aytdim. Buni deyapman, ommaning ichiga olib chiqyapsizlar. Sizlar o'zingizlarning atrofingizda o'tirgan shogirdlaringizga go'yo dars beryapsizlar. Aqidada olam shumul masalalarni ko'taryapsizlar. Sizlarga garantiya beraman, 99% eshitayotgan odamlar tushunmaydi sizlarni. Chunki bu ilmiy istilohlar. Balog'atni o'qimagan, fasohatni o'qimagan, ilmi kalomni bilmagan, lug'atni yaxshi o'zlashtirmagan, usulni o'rganmagan tushunmaydi buni. Endi men balog'at bo'yicha mutaxassisman. Balog'at fanidan dars beraman. Ilmi kalomdan xabarim bor. Faxrlanish ma'nosida emas. Kelinglar, hech qanaqa kitob qo'ymaymiz. Yuzma-yuz jonli mana shu masalalarda bahs qilamiz. Ommani oldida, jonli efirda. Sam yo'q deyshti. Yo'q. Chunki o'zi ham tushunmaydi. Ularga domlasi o'rgatgan, domlasi Saudiyada o'qigan. Saudiyada Imom Maturidiyni haqorat qilsa, uni noto'g'ri desa Aynalloh fissamo desa uni qo'llab-quvvatlanadi. Ozgina teskari gapirsa haydaladi o'qishdan. Tushundingizmi? Shunaqa odamlar. Ular shuni ular shuni takrorlasa Saudiyaning siyosiy mavqifi mustahkamlashib turadi. Tushundingizmi? Janjal ko'payib turadi. Musulmonlar ichida ixtilof bo'lib turadi. Bu ixtilof faqat dushmanga foyda. Ilmiy bahs bu. Lekin ana shu ilmiy bahslarga noloyiq odamlarni ichiga olib chiqib janjal qildirishadi. Demak, umumiy ma'noda shu. Hamma din bilan biz kelisha olamiz o'zini o'rnida. Lekin ular biz bilan kelishmaydi. Valan tarba ankal yahud valan nasoro hatta tattabi amillatahum. Yahud va nasorolar sizdan hargiz rozi bo'lmaydi. Hatto ularni millatiga ergashmaguningizcha ularga ergashmaguningizcha rozi bo'lmaydi. Lekin shu bilan birga yahud qizlari bilan oila qurish, ular so'ygan go'shtni ya'ni iste'mol qilish joizligi, ular bilan bir mamlakatda yashash mumkinligi, ahd bo'lsa ahdga vafo qilish, zimmaga vafo qilish, bularning hammasini islom o'zini anaqasi asosida yo'lga qo'ygan. Tarixda musulmonlarni qo'l ostida yashagan oddiy xalq o'zini dindoshi bilan yashagandan musulmonlar bilan yashashlikni afzal bilgan. Nimaga? Islom adolat ko'rsatgan. Ximisda nasroniylar Ximis Suriyadagi nasroniylar bo'lgan. Musulmonlar kelib ularni fath qilgan va ularga tepadagi zolimlarni yo'qotishgan. Islomni maqsadi xalqni qirish emas. Islomning maqsadi bir joyga kelib xalqni zulmdan ozod qilish. Erkini, huquqini, haqqini berish. Iqtisodiy, e'tiqodiy, ijtimoiy, siyosiy masalalarga yo'l ochish. Kelib, men islomni qabul qilmayman desa, xo'p, bir yilda bitta to'lov bor. Soliqqa o'xshagan bir to'lov bor. Jizya deydi. To'lab qo'y, bo'ldi. Yil 12 oy seni xavfsizliging bizning zimmamizda. O'shanga zimmiy deyiladi. Zimmiy degani musulmonning zimmasida degani. Ha, narxlardan tashqari. Yo'q, bitta shu hamma narsa kiradi. Boshqa nalog yo'q. Endi masalan, chetdan narsa olib kirsa, 5dan 1 masalan, o'zining to'lov bor, to'lovlar alohida. Lekin asosiy xavfsizligi, o'sha davlatda yashashligiga jizya to'lanadi.
Şunu evaziga davlat ularni tashqi kuchdan, tashqi düşmandan himoya qiladi. Zimmasida. Himoya qiladi, yana o'sha jizya to'lagan yahudi yoki nasroniy armiyada xizmat qilishga majbur emas. Qilmaydi. Nimaga jizya to'lab qo'ygan? Xinistonda nima bo'ldi? Nasroniylarni katta zolimlarni musulmonlar haydab, xalqni ozod qilib yashab turuvdi. Qochib ketgan zolimlar katta kuch bilan yana bostirib kelishni boshladi Xinistonga. Qarasa musulmonlarning kuchi yetmaydi. Shunda xalqni to'plab musulmonlar aytganki, biz o'zimiz urushsak kuchimiz yetmaydi. Sizlarga jizya to'lagansizlar, himoya qilishimiz kerak. Hozir himoya qila olmaymiz. Kelyotganlar dindoshinglar. Sizlarni dindoshinglar. Sizlarga jizyani qaytib beramiz, biz shahardan chiqamiz deyishgan. Ularga iloji yo'q, topshiramiz, chunki kuch to'g'ri emas. Deganda xalq nima degan? Tarixda ko'rilmagan hol desa. Xalq aytganki, biz jizyaga rozimiz degan. Biz ular bilan yashaganda qattiq zulm ko'rdik. Sizlar bilan adolat ko'rdik. Sizlarning yoningizlarda ularga qarshi jang qilamiz degan. O'zlari ko'ngilli ravishda chiqib, o'zini dindoshiga qarshi jang qilgan. Islom shunaqa adolat o'rnatgan. Islom endi bu inson faktor. Masalan, ba'zisi o'zini nafsini o'ylaydi, boshqa bu xatolar hamma dunyoda tarixda bo'lgan, buni inkor qilmaydi, lekin islomga sof ko'z bilan qarasangiz, hamma din bilan o'zining qo'l ostida adolat holda yashay oladi. Adolat holda. Faqat u mana Turkiyaning o'zida ham armanisi ham bo'lgan, yahudisi ham bo'lgan, nasroniysi ham bo'lgan Misrda. Misrni musulmonlar fath qilganiga 1400 yil bo'ldi. 1400 yilda Misrning yerlik mahalliy aholisi qibtiy bo'lgan, qibticha gaplashgan. Hozir ham bor qibticha ularni. Lekin asosiy aholi arablashib ketdi. Misrliklar nima deymiz? Arab deydi ko'pchilik. Aslida arab emaslar, ular mustarab arablashgan xalq. Aslida boshqa millat edi. Islom madaniyati kirgandan keyin arablashib ketdi. Lekin hozir ham o'sha eski diniga amal qiladiganlar bor. Musulmonlar kelib piramidalarni buzgani yo'q, musulmonlar kelib ularni dinini majburlab o'zgartirgani yo'q. Cherkovlari shunday qoldi, ibodatxonalari shunday qoldi, mahallalari shundaycha qoldi. Lekin ularga madaniyatni, umumiy insoniy ya'ni aloqalarni to'g'ri ma'noda o'rnatishdi. Endi Ispaniyada umuman tarixni bilasizlar, salb yurishlari bor. Islomda jihod degan tushuncha bor. Nasroniylarda salb yurishlari bor. Endi shuni tarixini ko'ring. Ispaniya musulmonlar qayerga borsa, u joyni obod qildi, xalqini ozod qildi zulmdan va yashattirdi. Juda katta me'moriy san'atni ko'rsatdi. Amir Temurni qilgan ishlarini dunyo endi qiyomatgacha gapirsa kerak. Misol uchun, ko'pchilik yomonlaydi, lekin bir musulmon shaxs sifatida u ham katta ishi qildi. O'zi madaniyatni ko'rsatdi. Samarqandni butun dunyoga sayqal qilib ko'rsatib qo'ydi. Endi jihod nomi bilan hali aytdim Misrga, jihod nomi bilan O'rta Osiyoga kelgan musulmonlar o'sha borgan joylariga bog' yaratdi. Borgan joylarida madaniyat qoldirdi. Madaniyat qoldirdi. Endi Kristovoy pahotni ko'ringda. Borgan joyida faqat buzg'unchilik, faqat talantaroj, faqat qon to'kilgan. Ariqlarda oqqan qon. U so'yishdan charchab Ispaniyada, so'yib o'ldirishdan charchab, ular masalan Ispaniyaga kelgan, Andalusiyaga kelganda ular hojatxonasi yo'q, hammomi yo'q, yuvinishni bilmaydigan odamlar. Faqat urushda katta bo'lgan odamlar. Kesa kanalizatsiyalarni ko'rib hayron bo'lyapti, hammomlarni ko'rib hayron bo'lyapti. Bu nima deyapti? Bu hammom, nima degani hammom? Har hafta cho'milib turadi bu musulmonlar. Cho'milish ham kerakmi? Ular cho'milishni doktor tavsiya qilsa, doktor qabul qiladigan haligi lechenie muolaja deb tushungan. Endi odam o'ldirishdan charchab to'xta, axir bu odamlarni o'ldirdik, shahar vayroniga aylangan, vabo tarqagan. Endi vaboni davolayman desa ularda salohiyat yo'q. Doktorlar qochgan hammasi. Hammasi musulmonlardan. Bosib olgan odamlar iltimos qilishgan edi musulmonlarga, qolganlariga. Tibbiyotni ham shular egallagan.
shahar sozligini ham boshqa hamma sohani keyin sekin yana o'rniga qaytarishgan. Endi o'sha madaniyatni odamlari musulmonlar bilan kelishish uchun insof qilish kerak. Biz hech qachon boshqa din vakillariga zulm qilmaymiz. Asli tariximiz shu. Lekin doim zulm ko'rganmiz. Chunki ularning e'tiqodi tushunchasi shu. Katolik cherkovining papasi o'sha paytda bitta fatvoni aytsa ularning fatvosida. U menga Alloh ilhom qilyapti deb aytgan. O'sha salp yurishlari, kristovoy pohodlarni ular Alloh buyurdi bizga, shuning uchun qilyapmiz degan. Esingizda bo'lsa, biz tirik edik. Yaqindagi papa oldinga menimcha. Hazrat Rahimahulloh ham tirik edilar. O'sha paytda ozodlik hazratdan so'radi. Papa chiqib butun dunyodan kechirim so'radi. Salp yurishlari xato bo'lgan ekan deb. Shunda hazratdan so'raganda hazrat aytdiki, bularda shunaqada mana Alloh vahiy qildi bizga degan edi. Alloh vahiy qilgan narsa xato bo'lmasligi kerak edi. Xatosini o'zlari tan oldimi? Demak, Alloh vahiy qilgan narsa emas u. U inson faktoriga bog'liq. Bizda unaqa narsa yo'q. Bizda Alloh vahiy qilgan narsa to'g'ri talqin qilingan vaziyatda Allohni ilohiy ta'limoti bo'ladi. Biz o'zimizdan o'zimiz to'qimaymiz degan. Geyladan ham uzr so'rashdi. Biz islans qilib qo'ydik. Kim ko'rdilar? Tavba qilmay ona qilar. U siyosat u. Uni o'sha paganistlar. Uni aytiladi uni. U paganistlar yoki o'sha evangelistlar orqasidagi mablag' tikkan odamlar bu siyosatni oldinga surishyapti. Ularning tushunchasida yer yuzi 1 milliard odamga yetadi. Qolgan 6 milliardni yo'qotish kerak. O'sha yo'qotishlik siyosatining ichida bittasi shu. Geylik tashviq qilinsa, bunga asosan o'sha chalingan odamlar ketadi, o'ladi. Ya'ni ko'paymaydi, ya'ni. Qolmaydi. Yer alohida qolish kerak ularga. Yevropa o'zi shundoq ham kamayotdi. Ularda tug'ilish kam, boshqa shu o'zi musulmonlarga muhtoj bo'lib, mana shu kelayotgan migrantlarga muhtoj bo'lib, o'zini hali reproduksiyasini ushlab turibdi. Shunaqa. O'zi sekin-sekin musulmon bosib ketsa kerak Yevropani ham o'zi avtomatik holda. To'g'rimi? Shunaqa prognozlar bor-ku, o'zlarida bor. U anaqa aholishunoslik bor-ku, demografiya. Ularni demograflari buni aytyapti. 50 yilga borib bormasdan Yevropani 80% musulmon tashkil qiladi. Agar shunda tinch qo'yib qo'yilsa. Shuning uchun islom haqida, islom terror, islom undoq, islom bundoq, provokatsiyalar, Charlie Hebdo bekorga payg'ambar alayhissalomni haqorat qilib, karikatura qilmayapti. To'rtta odam chiqib, 10ta o'sha iflosni o'ldirsa, 400 ming musulmonning boshiga musibat keladi. Mana ko'rdilaringmi sallarni dining deydida, ularni qiradi. O'sha o'yinlar bular. Albatta buni biz endi indamay qo'yavor demaymiz. Albatta payg'ambar alayhissalotu vasallamni himoya qilamiz. U kishi himoyaga muhtoj bo'lmasa ham biz bunda pozitsiyamizni aytamiz, noto'g'ri qilyapsizlar deymiz, aytamiz. Lekin radikal urinishga harakat qilmaslik kerak. Ularni o'yini bu, tuzoq bu. Provokatsiya. Provokatsiya. Xitoydagi uyg'urlagan qiyin bo'yotdi hozir, qarak. Qiyin. U ham Alloh taolo uyg'urlarni ham Alloh taolo o'zi najot bersin. O'ta og'ir ularning vaziyati. Bu ancha oldin edi o'zi. Ancha oldindan da hozir endi ular ochiq-oydin qilishyapti. Alloh najot bersin. Qo'limizdan duo qilish keladi hozir. Endi duo qilmagan odam javob beradi. Har bittamiz duo qilishimiz kerak. Pozitsiyamizni bildirishimiz kerak. Alloh taolo ularga najot bersin. U hozir dunyoda asosiy kuch Xitoy bo'ladi o'zi. O'zi hamma ko'rib bilib turibdi, chunki smart davlat qilish rejasi bor ularda. Smart davlat degani aqlli texnologiya. Yo'q, IT texnologiyasi bilan boshqariladi faqat. Hozir mana shu kunlarda yo'l harakati qoidalari, soliq masalalari, aeroportdagi kirib chiqdi, o'qishlar bo'yicha masalasi bo'yicha. Bular hammasi kompyuter bilan boshqarilyapti. Odam yo'q o'zi. Sizni suratingiz, face bor, yuzingiz bor, ko'zingiz bor, qo'l anaqa hamma narsangiz ID kartaga tiqilgan o'sha. Siz sudga borasiz, sizni kompyuter sud qiladi. Odam yo'q. Sizni hamma narsangiz bor. Qatta qaysi chiroqdan o'tib ketgansiz, qachon metroga pul to'lamay kirgansiz, hammasi yig'iladi. Bir oyda boradi, sizni taqitib ushlaydi. Aeroportga borsangiz kimligingiz chiqadi. Kim bilan qachon so'rashgansiz hammasi.
qaysi ko'chadan yurgansiz hammasini. Bunga pul tikishyapti. O'zi men avvalan ba'zi suhbatda aytdim, Amerikadagi katta yorilish bor hozir Amerikada. Trump, evangelistlar bir guruh, satanistlar, siyonizm bir guruh. Bu guruh ikkiga bo'lingan. Katta kuch hozir Xitoyga, ikkinchi plan Afrikaga pul tikyapti bular. Afrika musulmonlarni eng ojiz ochnoqor joy. O'tda yerlari zo'r lekin. Aksari cho'l deysiz, lekin ba'zi joylari bor. Tillodan qimmat unumdor yerlar. O'sha joyga harakat bor. Endi Alloh ko'rsatmasin, jihod nomi bilan Afrikada ham urush chiqarish ehtimoli yo'q emas bularni. Chunki xalqni qirish kerak. Musulmonlarni shu yo'ldan boshqa yo'l bilan qira olmaydi. Musulmon spitdan qirilmaydi, chunki zino qilmaydi musulmonlar. Musulmon geylik bilan qirilmaydi, chunki musulmonlarni e'tiqodi bunga qaytaradi. Ichkilik, harom xarish, bunaqa narsalardan uzoq. Shuning uchun bularni urush orqali. Buni rus tahlilchilar ham aytgan, eshitgansizlarmi, u komitet 300 da aytgan. Bu u aytgani uchun emas, undan oldin ham bilardik buni. Bu bor strategik holat. Butun dunyoda shu ish bo'lyapti. Musulmonlarni tahlillarini o'qigan odamlar ham. Biz buni yoshlarga tushuntirishimiz kerak. Ayniqsa ziyoli bizga ham ta'sir bor-ku buni. Albatta ta'sir bor. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, O'zbekiston. Hozir aytibdi-ku, oldin 4 asr, 5 asr oldin islom ancha oldinda bo'lgan. Ular anuvlar Yevropada ancha bilimni o'rgangan ko'p narsani. Keyin nimaga mana shu sal hozirgi endi yaqin tarixga kelib, islom sal orqada qolgan. Rivojlanish bo'yicha aytibdi. Yo'q, yo'q, abaydi yo'q mana dunyoviy. Ojizlik qoldi degancha. Ortadan qoldimi? Nima sabab bo'lishi mumkin? Islomda ojizlik yo'q, musulmonlarda bor ojizlik. Biz aksar mamlakatimiz mustamlaka bo'lib qoldi keyin. Mustamlaka bo'lib qoldi, urushlar ichida qolib ketdik. Oldingi yurish, rivojlanish, ilmiy ishlar qilishga yo'l berishga faqat qirdish, mana shunaqangi geosiyosiy o'yinlar ichida qolib ketdik biz. Barcha mamlakatni ko'ring, hammamiz mustamlaka bo'ldik, hammamiz mustamlaka mamlakat. Bu rasmiy quldorlikda. Rossiyaning o'rni qanaqa hozir dunyoda? Kuch o'ynayapti hozir. Rossiya ham kuch endi. Kuch mana Suriyada shuncha pul tikdi, boshqa qildi, bu ham qo'ldan kelgancha shu. Suriya o'zi oldindan bular pul tikkandida boshidan ham. Taurus degan joylari bor-ku bularning shu yerda. Qoragina boshqa. Asadning oilasiga bular finans qilgan. Endi u siyosiy o'yinlar hammasi ko'rinishida manfaat bor. Gaz manfaati bor, neft manfaati bor, yer, qurol-yaroq manfaatlari bor, ko'p manfaatlar bor, lekin tagida baribir ikkita kuch bor. Haq bilan botil. Islomga qarshi kuch bor, nima bo'lsa ham. Rossiyada ham. Unda ham. Rossiyada qanaqa? Tagida bor baribir, orqasida. Aka, biz shuncha yil salafiy aqidasida bo'lganmiz ham. O'zi Maturidiy ashariyni Hazrat o'zlari olib kirganmi? Yo, undan oldindan bo'lgan. Bo'lganmi? Shuncha mana shu 90-yinchi yillargacha salafiy aqidasida bo'lganmi ko'p musulmon? Yo, salafiy aqida deyilmaydi o'zi. Aqidani masalan, aqidada yangilik bo'lmaydi. Aqida yangilik qabul qilmaydi. Aqidani sog'lomi qachon qaysi aqida desa, salaf aqidasi deyiladi. Salaf kim? Payg'ambar alayhissalotu vassalom davrida yashagan sahobalar. Sahobalardan dars olgan tobiinlar, tobiinlardan dars olgan tabaa tobiinlar. Mana shu 3 ta asrda aqidani qanday qabul qilishlik shakllangan. Qur'ondan, sunnatdan. Haqiqiy ustozlar shular. Endi bunga narsa qo'shib bo'lmaydi. Qo'shilsa ahli bid'at bo'ladi. Buni salaf aqidasi deyiladi. Imom Maturidiy salaf. Imom Ash'ariy salaf. Imom Abu Hanifa salaf. Imom Shofiiy salaf. Imom Malik salaf. Imom Ahmad ibn Hanbal salaf. Tushunyapsizmi? Abdulloh ibn Muborak salaf. Bular hammasi asl aqidani fundament qurganlar bular. Endi undan keyin masalan Ash'ariylik aqidasi juda katta mamlakatda tarqagan. Nima uchun Ash'ari deb nomlangan? Nimaga sahobalarga nomlanmagan desa, chunki Ash'ariylar davrida atrofda har turli buzg'unchi aqidalar paydo bo'lgan. Bitta oyatni yangicha tushunadiganlar paydo bo'lgan. Aqidaga tegishli. Yangicha, masalan, Allohning qo'li degan oyat bor.
yadulloh degan oyat bor, Allohning qo'li. Buni Allohga qo'l deb isbot qilsak, a'zo bo'lib qoladi. A'zosi bo'lsa, Alloh muhtoj bo'lib qoladi. Muhtoj bo'lsa, Alloh bo'lmay qoladi degan fikr bilan bir Mu'tazila toifasi paydo bo'lgan. Ular qo'lni isbot qilmaymiz. Qo'l degani qudrat degani, quvvat degani deb ta'bir qilishgan, ma'noni boshqa yoqqa burishgan. Yana bitta toifa chiqqanda, "Yo, Alloh qo'l deyapti-ku, shu bizni qo'limizga o'xshagan qo'li bor uni" deyishgan. Ikkita jamoa. Ya'ni sahobalar paytida, tobiinlar paytida aytilmagan gapni aytyapti bular. Nima qilyapti? Keyin Ash'ari chiqib aytyaptiki, yoki Imom Maturidiy chiqib aytyaptiki, qo'lni qo'l deb Qur'on aytdimi? Aytdi. Qo'l deb isbot qilamiz. Ma'nosi desa, ma'noni biz o'ylagan ma'noga bermaymiz. Alloh o'zi biladi deymiz. Eng sog'lom aqida shu. Bo'ldi, qutulasiz. Allohga qo'l dedimi, yadulloh dedimi Qur'onda? Bo'ldi, yadulloh deymiz. O'qiymiz uni. Ma'nosi nima desa, Mu'taziliga aytamizki, "Yo, sen bu ma'noga kirma. Har doim qo'l biz tushungan qo'lli ma'nosini beravermaydi. Ba'zan kitobni ham qo'li bor degan Qur'on. La ya'tihil batil min bayni yadayhi degan. Qur'onni oldidan botil kela olmaydi deganda ikkita qo'lini oldidan degan. Qur'onni qo'liyu tasavvur qilmaysiz-ku. To'g'rimi? Mu'taziliga aytyapti Maturidiy. Kitobni masalan siz bu kishini qo'llavoring desam, qo'l tasavvur qilmayapman-ku, boshqa narsani tasavvur qilyapman, to'g'rimi? Tasavvur qilinmaydigan narsaga ham qo'l ishlatiladi. O'shaning uchun ey Mu'tazila, sen qo'lni tasavvur qilib olib, Allohning a'zosi bor ekan dema. Mujassimaga ham shu. Sen uni a'zo deb isbot qilma. Nima qilamiz? O'qiymiz, qo'l deb o'qiyveramiz, lekin ma'noni Allohning o'ziga topshiramiz. Ala vifqi muradillah deyiladi. Alloh nimani maqsad qildi shunda? Alloh biladi uni. Biz o'shanga iymon keltiramiz, bo'ldi. Ana undan keyin nima bo'ldi? 7-asrga kelganda u 3ta asr. 1 2 3 salaf asri bu. 3ta asrdan keyin 7-asrga kelganda Ibn Taymiya rahimahulloh juda ko'p faoliyatlar ichida aynan mana shu faoliyatga qo'l urgan. Odamlar o'rtasida har turli fikrlar, kalom ilmiga tegishli, o'sha falsafaga tegishli gaplar ko'payib ketganda u chiqib Ash'ari aqidasiga raddiyalar yozgan. İmam Razi'ye raddiyeler yazgan. İmam Razi Eş'arilerini katta şeyhlerden. Anaşa raddiyelerini içi de boşlengen ki topalan. Eş'arilik hatayken degen ki yenge asaslarda şunge suyanış boşlendi. Lekin İbn-i Taymiye'nin davrada bu kerek, özüce köpçülüğün içi de bunun faaliyeti kerek oldu değil de ulamalar. Lekin ki yincelik hiç kim bunu amegen. Çünkü İbn Taymiyye'nin etrafı da İbn Taymiyye'den küçülü alimler bugün. O kişinin mahkemeye çakırıp, kazılarını aldı da hatalarını boynularına koyup, tavba kıldırıp çıkarışken. Ben Eş'ariyim ben. Tavba kıldım da çıkardı özleri. Keyin ne oldu? Hala aitkenim. Muhammed ibn Abdülvahhab aynen uşa tohtagen mavzunu kaytetten örgenip hayatka tatbik kılışı başladı. Şimdi değil mi? Ana uşanın işgal başlandı. Şimdi biz salafimiz, biz salafga ergashamiz degan davoni o'shalar qilishni boshladi. Biz salafiymiz demaymiz. Biz salafga ergashamiz. O'sha salafiyman deyotgan odamlarga ayting, kimga ergashasan deng, Ibn Taymiyaga deydi oxiri borsa. Ibn Taymiya salaf emas. Lekin siz Imom Maturidiyga ergashaman desangiz, siz salaf bo'lasiz. Va yana aytamanki, mana shu joyda yana bitta muhim narsa bor. Bu mavzular aslida xalqni ichida ko'tarib bahs qilish kerak emas mavzular. Bu hali aytganimdek kichkina doirada ilmiy bahs qilinadigan mavzu. Nima uchun ommaga tashalyapti? Omma bilmasa, ularga hech kim eshitmagan gapni gapirib, boshqarish uchun o'ynalayotgan strategiya. Strategiya bu. Men eng o'sha mavzuni boshlagan odamlarga qachondan birin chaqiryapman. Buni kelinglar bir guruh qilaylik, Telegram kanal yoki Zoom qilaylik, hech kimga ko'rsatmaymiz. Sizlar da'voyilarni aytinglar. Xo'p, Maturidiy adashgan desanglar, mana men Maturidiyni himoya qilaman. Men kitoblarini o'qiganman Maturidiyni, tavhidni o'qiganman, ta'vilot ahli sunnani o'qiganman. Kelinglar. Imom Maturidiyni o'zlarining gaplari bilan javob beraman sizlarga. Sizlar Imom Maturidiy adashgan degan gapni o'zingizlar emas, sizlarga boshqa odam o'rgatyapti. Uni isbotlayman. Deyapman, yo'q. Kelishmaydi, kela olmaydi. Nimaga? Ularda baza yo'q. Ularga buyruq bor, o'shani qilishyapti.
Oşun için salafi mas. Salafga ergashamiz. Salaf degani o'tgan degani. O'tgan ulamolarga ergashamiz. Qaysi bobda? Aqida bobida. Endi lekin bugun fiqhiy masalalar bor. Mana hozir hamma tibbiyot sohasini o'qigan. Bugun qanaqa yangiliklar paydo bo'lyapti? Ha? A'zolar ko'chirish masalalari bor. U nima qilamiz? Yoki haligi embrionlarni alohida joyda uchitib, onani qorniga qo'yib bola o'stirish. Bularni qanaqa masalalari bor? Yangi masalalar. Bular to'xtamaydi. Bular to'xtamaydi, bularda fiqh davom etaveradi. Lekin aqidada bunaqa gap yo'q. Bugun yangi narsa topdik, endi kelinglar shuni aqida qo'g'olamiz deyilmaydi. Tushundingiz? Shuning uchun aqidada sof, sog'lom, sodda tushunib olamiz, umumiy maydonda bahsga kirishmaymiz. Bismillah. İkita savol bilan tugatib qo'ydik-a. Mavzu bekor gapirmagan ekanman, uni o'rislanchida o'tdi bo'lganman. O'shani davom bo'lib ketib qoldi hozir mana. Yaxshi. Qancha tilni udar bo'lmi? Yaxshi-da, mana to'g'ri anaqa qilib berdilar shu narsani. Xuddi shunaqa qilib kelishib o'qiganmiz deb biz. Sivilizatsiya markazida bo'lgan hozirgi yengilliklar bo'lsa, biz nima qilib so'y bo'ladi bolalarimizga bir ta'rifli joy bo'lmi? İslam Sivilizasyon Merkezi doğrusu da ana kıyam çıktı. Makaleyem verildi. Avvalam ettim ben. Haldıpça kamrap oladigen derecede den katta yani. Cüde katta ricalar var. Yani o ilmi tadqiqat merkezen boladı. Nurman adı Müzeyhan var. Ucayda. Oğlumlar yığıp mesela magisterler. Malum bir sahada magisteratura işlerini uttakıladı. Geleceğde akademiklerge alakıda cayla buluş ihtimali var. Katta lekin rejasi. Endi men o'zim fikrim bo'yicha o'sha Baytul Hikma bor-ku, donishmandlar uyi Bag'doddagi. Renessansni asosiy bulog'i o'sha joy. O'sha Yevropani Yevropa qilgan narsa Renessans uyg'onishini. Yonib ketdimi? U boshqa joymi? Bag'dodda bir kutubxona yoqishgan, uni Mo'g'ullar yoqgan. Bu o'sha Baytul Hikma degan yani markaz, akademik markaz tashkil qilgan. Harun al-Rashid. Buna asası var. Buna ne qilingan? Bu kana kadar bizdeki fikirler her bir narsanın asasını kurishimiz kerak. Eğer asasını kurmasak, fikirge kure hayinde bir kişi pulu barakanda kuru yap deyken de degen çünçüge barıp baladı. Buna kabul meken. Baytul Hikme ihtiyaç bugün. Muhtaçlikten qilingan. Kana ka muhtaçlik? Harun al-Rashid qaradiki juda katta joy islom davlatiga aylanib ketgan. Boshqarish kerak uni. Qanaqa boshqaradi? Oldingi madaniyatda yo'q bunaqa katta davlatni boshqarish uchun siyosat, iqtisod, ijtimoiy masalalar, chegaralar, soliqlar, hamma narsani boshqarish kerak. Nima qiladi? Buni taklif qilgan. Markaz qilganda odamlarni chaqirgan. Kichkina markaz masalan. Siyasi manada nima taklif qilasizlar? Bizga bir narsa yozib beringlar degan. Ibn Muqaffa degan odam bor edi, Fors u, 34 yoshli bola. Shu tilni bilar ekan, qadimgi Yunon davlatlari bor-ku katta, Rim 1,5 ming yil yashagan. Rimni boshqaruv sistemasiga aloqador Arastuni kitobini tarjima qiladi. Tarjima qilib olib kirib beradi anaqaga. Harun al-Rashid. Harun al-Rashid kursa dahşat. Oson yo'l bilan dunyoni boshqarsa bo'ladi. Bunga katta mukofot beradi. Kitobning og'irligida tilla beradi. Endi tibbiyotga ehtiyoj bor. Davlat strukturasida tibbiy anaqalar kerak. Mutaxassislar. Tibbiyotda Ibn Mosavayh degan odam bor. O'zi yahudiy ya nasroniy boshqa din vakili. Odamlarni yig'gan deyshanda. Ha, uni chaqirgan. Aytganki, e'lon qilgan juda katta mablag'. O mablag'ini eshitganda kelgan odam. Pul beraman, kelinglaring chaqiring. Unga imkon bergan u o'sha lajnada, ya'ni institut akademiyada bitta bo'lim ochgan, tibbiy markaz. Dini e'tiqodi, diniy qarashlari muhim emas. Kim bo'lsa kelsin, ilmiy bahsni qilsin, o'zini kitobidan bahslashib janjallashmasin. Nasroniy nasroniy, yahudiy yahudiy, musulmon musulmon, hatto dahriy dahriy bo'lsa ham kelsin bahs qilsin. İlmi manada.
tibbiy sohaga shunaqa kuch berilgan. Rivojlantirish uchun. Ha. Beruni, Xorazmiy, shunda ham rivojlanish bo'lgan. Beruni, Xorazmiy, Farg'oniylar nima qilyapti Bag'dodda, Baytul Hikmada? Aynan shu da'vat, shu chaqiriq bilan bo'lgan. O'zini mamlakatda nom chiqargan bo'lsa, valiylarga aytgan. Kelguncha Bag'dodga kelguncha hamma ta'minotini qil. Olib kelgin degan. Kelgan, butga kirib o'tirib ishlashgan. Keyin Ma'mun davrida juda katta yuksak cho'qqiga chiqqan Baytul Hikma. Ma'mun Harun ar-Rashidning o'g'li. O'zi Zubayda Zubayda degan xotinining o'g'li. Ma'mun cho'rining o'g'li. Cho'ri ilgari cho'ri quldorlik, cho'rilik bo'lgan. Cho'risidan farzand ko'rsa, u cho'ri endi ozod bo'lib qoladi. Ozod emas, balani onasiga aylanib qoladi. Endi uni qul muomalasini qilmaydi unga. Zubaydani o'g'li Ma'mun. O'zini toza xotinidan Amin degan bola ham bor. Ma'mun bilan Amin ikkitasi. Bu ikkitasini madrasaga bergan, ta'lim o'qib, Ma'mun iqtidorli bo'lgan, qobiliyati zo'r bo'lgan. Cho'rini bolasi. Cho'rini bolasi oldiga ketib qolgan. Endi o'tda xotinlar o'rtasida ham janjal bo'lar ekanda, nimaga cho'ringizni bolasi anaqa qila olasiz, aqlli deyavorasiz deganda Asma'iymida uni ustozlari xullas ustozini chaqirtirib imtihon qildirgan. Imtihon qildirganda, ya'ni shunaqa farosat, ilm yoshligidan ma'lum bo'lar ekanda misvak bor, misvak, tishga uradigan misvak. Bir qanchasini ko'tarib Amin degan o'sha o'zini xotinini o'g'liga ko'rsatib, "Ma hadihi" degan. Bu nima degan? Desa, "Amin masawik" degan. Misvakni ko'pchiligi masawikdi, misvaklar degani. Lekin masawikni yana boshqa ma'nosi bor. Gunohlaring degani. Gunohlaring ma'nosi ham bor, misvaklar ma'nosi ham bor. O'shaning uchun Aminga ko'rsatib, "Buni nima desa, masawik" degan. Ikkala ma'no ham chiqadi. Keyin uni chiqarib Aminni chaqirib, Ma'munni chaqirishgan. Ma'munga chaqirib, "Ma hadihi" desa, "Zidd mahosinik" degan. Yaxshiliklaringni ziddi degan. Ko'ryapsizmi, hali tegmaydigan gapirgan. O'zi yosh bola, lekin farosat bekorga so'ramayapti dedi. Zukko bo'lgan. Shuni ko'rsatib aytgan, "Mana shuning uchun bunga men e'tibor qarataman" degan. Shunga taxtni unga bergan. Aminga bermagan, Ma'munga bergan. O'zi Amin sal tupoyroq bo'lgan haqiqatda. Davlatni bosib, butun katta lashkar bosib kelyapti. O'zi baliq tutib o'tiribdi. Bir kishi kelib, qo'mondon, Amirul Mu'minin düşman kelyapti. Ozgina qoldi, yetib qoldi saroyga desa. Juda xalaqit qildingda, bugun bilan bitta ham baliq tutganim yo'q degan. Davlat qo'ldan ketyapti, baliqni g'amida u. Bugun ham bor-ku shunaqalar. Butun boshli davlat ketyapti, odamlar baliq g'amida. Savdoni g'amida. Qolavering deydi. Boshqa shunaqa bo'lgan. Endi o'sha joyda ilm shunaqa qaynaganki, Ma'mun o'sha farosatli bola. Yurishlar qilgan, masalan, Qibrisni shu olgan. Turkiyadagi Qibris, Kipr bor. Kiprni olganda, Kiprda birinchi bosib olgan joyini, bizda hozir bosib olgan deyapman, fath ma'nosida. Musulmonlar borganda birinchi odamlarni to'plab, qanaqa kitoblar bor bo'lsa deb savol berar ekan. Kitob. Qadimgi qo'lyozmalar. Birinchi bo'lib kitoblarni olar ekan. Boshqa narsaga emas. Kitobga juda ham ishqiboz bo'lgan. Arastuni bugun taniyapmiz, o'sha Baytul Hikmadagi ulamolarning sharofati bilan. Suqrotni bugun taniyapmiz, o'shalarning sharofati bilan. Qadimgi o'tgan barcha qo'lyozmani yig'ib, o'sha joyda tarjima qildirib qoldirgan. Arab tilida tarjima qildirgan. Bugungi kundagi Yevropaning barcha taraqqiyotini fundamentida shu turibdi. Raqamli texnologiyaning asoschisi Xorazmiy. Sifrni kiritib, sifr orqali o'sha hind raqamlari bilan, arab raqamlari bilan fanga kiritgan odam Xorazmiy bo'ladi. O'sha sifr kashf qilinmasa, sifr fanga kiritilmaganda edi, kompyuterlarni tushimizda ko'rardik. Kompyuter texnologiyasi, raqam texnologiyasining asosida o'zlari aytibdi. Xorazmlik amaka o'tiribdilar, deyapti ular. O'sha Baytul Hikmani anaqasi. O'sha hozirgi kundagi sivilizatsiya markazi inshaalloh umid qilaman shu yana yangi uyg'onishi fundamenti bo'lishi kerak.
Bizlerden hem çıksın da vakti de. Çıksın. 70 min tek ol yazma bak. Şarşanslı gitti. 70 min de kılınmegen. Şular hep gülüp kılınsa hazır. Keyin ötte çöküşen var yani. Çöküşe meyti böyle kaçan çöktü. Mamun uşa kipırı baskendi. Kipırdaki uşa Nasraniyelerini içi de İbn-i Masavay. Aynı tibbiyat sahası da rektör bu gana kadar. Baytır hükümeti. Yığılışıp kitaplarını vermeyimiz. Kelam ilmiye, felsefeye ait kitaplarını. Vermeyimiz de geldi İbn-i Masavay etkenken bir iş gereği de geldi. Demek gedisi bu felsefe kaysı memleketke kirse o cahini inkarazgı uçurtadı de geldi. Çünkü felsefe kirgen cahide tartışığı boladı. Tartışığı kirgen cahide o zara adavat, nefret payda boladı. Bu bilen özlerini özle kırar de geldi. Hakikatte yaramasına etkeni bu geldi. Bu kitaplarını ap girişken, tercüme kılışken, keyin başlayınca hemen arsa. Topalan cancel, keyin ahırı çöküşke keldi. Çöktü. Lekin, birinci bölüm Globus'ni Biruni, uşa joyda kursatken, Globus'ni. Yer yumala degen. Ha, ben bir kança ateistler bilen, şu arada meydana çıkıp aldım, şimdi baktılaş yapmam. Sizlerin sahaylarına tekişli. Medicina falları, bu işe fan namzadı iken bittesi. Ateist, ha, gördüm. Gördüyle mi? Ben bilen baksa şey yaptı. Özbeyim. Yaşkı tarağı. Yaşkı tarağı adam. Baksa şey yaptı. Şimdi cıda Osmanlı bu. İslam Müslümanlarını tamam arkada kap gitken de böyleydi. Lekin özü bilen yakışına göplesiyiz. Maymun da haliyem öyle yaptı. O maymun çünçesi, o siyasi çünçeydi o. İlimge esaslanma genedi. Anca baksa oldu, göplesi. Uşacaydı. Darwin talimatiga keldi. Men aytdim, Darwin talimatini bahs qilish uchun oldin Lamarkni bilishimiz kerak. Lamarkni bilasizmi? Sen yo'q, bilmayman dedi. Unda to'xtatamiz dedim. Lamarkni tanimasangiz, Darwinni bilib bo'lmaydi. Kirib bo'lmaydi. Keyin men dedi, tarixni zo'r o'qiganman dedi. Masalan, men Tavrotni ham o'qiganman, Injilni ham o'qiganman, Qur'onni ham o'qiganman dedi. Aytdimki, agar tarixni yaxshi o'qiganingizda edi, Tavrotni yo'qligini bilardingiz. Tavrat yok hazır. Siz de bana okuduyuz. Uzu, Yahudiler özü etedi. Tavrat yok. Tavrat yok ulanın kolu. Hazır başka kitap. Talmud okuydu ulan. Talmud okuydu. Tavrat yok uzu. Tavrat yok. Desen, şimdi aylandım da. Özgürtülgen diye. Ya bizde özgürtülgen deyimiz ki Tavrat'ta asli yok. Özleri hem tanıladı. Asli yok Tavrat'ın. Aslı yok. Yığılganları var. İncil de var. Eski ahd deydi mesela birinci sefer, ikinci sefer, beşinci sefer geçe var. Namı koyan. He. Bölekler koyan, bölekler. Asıl Tavrat yok. İncilem asıl yok, lakin barbı İncil deydi bunlar. Törtte nuska deydi, törtte nuska şu İncil deydi. Tamam, bunu biz bilemiz. İncil okudum dese meyli. Lakin bir adam sizge gözünü lok kılıp Tavrat okudum dese yolgan getiri yaptı. Tavrat'ını okumagan, Tavrat'ını Yahudilerin en katta anakaları hem okuyordu. Yok, yok, Tavrat yok. Şimdi yaklaşıp olduk. Şahmat seken o. Şimdi baktık egemden ki şahmatam oynayış birası mı dedi. Melike'yi oynayımız dedim. Anakal saat koyup oynadık. Oynayıp mat koydum. Mat koygemden ki hemen deydi, master sport dedim deydi. Ben şunu kurmaya kaldım da şunu deydi. Kiyi ayıttım hadi kop narsada görmeye kalas şuna kadar dedim. Bana bazı master sportmanı şahmat bu içe. O bilime gel şekilli. Yaman uyuyorum bu genleri. Yaman uyuyorum bu gen. Çünkü doğumlu balans tipinde o gen ben hazır. Sizin bu sohadalık izi bilmeyi de o gen. Ece gitmesi o zaten. Bu arada genel efendi bilmeyi yani doğumlu doğumlu. Onlar için de o kadar hemen. Kopçilik şuna kadar böyleydi. Şuna kadar düşündürüşken de İslam Müslümanlar arkada kalıp getirdi. Ne demek yapırsa domlalarımız, hakikaten imamlarımız yumuşak olup bize de. Ha, dikkat duruşak diye misal için. Lekin dahri ateistlerini o'zi dünya qarashi judayam primitiv bo'ladi. Judayam. Dahri bo'lish uchun insonning fikrida, aqlida defekt bo'lish kerak.
Çünkü mantiqiy bog'liqlik yo'q, uzilib qoladi. To'g'ri. Dahriyning mantiqiy bog'liqligi yo'q. Buni nima yaratgan? Bu qattan paydo bo'lgan deb borsangiz, oxirgi nuqtaga borish kerak. Mantiqni o'qimagan, shuni bog'la olmagan odam bilan bahslasha olmaysiz-da. Bunga uverim borasiz. İşonasizki, albatta bunda defekt bor. Dahriy bo'lish uchun defekt bo'lish kerak. Defekti bor odamdan qanday qilib bahsda yengilasiz? Mumkin emas. Bu ishonch sizni ilhomlantiradi, aniq. Dahriy bo'lishi chuqur dahriy emas shekilli, chunki hadislarga bir tozasi emas. Shaxmat o'yiniga yaxshi qarisa u. Endi hamma umri saqlab olish to'g'ri emas. Lekin shaxmatni men 4 yoshimda o'rganganman. 4 yosh edim. 4 yoshda o'sha anaqa teoriyasini o'rganganman. Kitobdan Aliyoxinni Oqlar qoralar degan kitobi bor. O'shandan o'qib o'rganganmiz. Boshlang'ichda anaqasini. 5 yoshimda Chust rayon bo'yicha chempion bo'lganman. 5 yoshimda. 6-7 yoshimda oldim 7-chi chomasda. Dadamning o'rtoqlari bo'lardi, oshnalari. Bu yil pastida shaxmat musobaqasi bo'lsa, stol qo'yib berishardi. Stolga tikka turib olib o'ynardim. Kichkina bola. Yutqizib qo'ysa, shunga yutqizdimmi deb janjal qilardi odamlar. Endi shaxmatni teoriyasini o'qib o'rgansangiz, samouchkalarni yutaverasiz-da, oddiy oson narsa. Ko'pchilik o'zi o'rganib olgan. Lekin buni umrini saqlab olishga anaqasi yo'q. Domla Hindistonini ham shunaqa deyshadi. Ustozlari aytgan ekan. Shaxmat o'rganib qo'ydi. Keyin bu kishi surgun bo'lgan, qamalgan. O'z paytida. Qamoqda endi qishda og'ir paytda o'rmonga olib chiqib ishlatar ekan-da. Nachalnik shaxmat sakan u. Domlani shaxmat o'ynashini bilib, uni olib qolar ekan. Olib qolib, bunga yaxshi qarab, shaxmatchilar ham ulpat bo'ladi bir. Yaxshi qaragan, keyin aytgan ekan, "Mening ustozim karomat qilgan ekan, yaxshi ham o'rganib qo'ygan ekanman" deganda. Ora-orada menga ham shunaqa ish berib qoladi. Shu katta ketib qo'ysa. Ha, samalganda shaxmat o'tirganda. Ha, istimoyda o'ynaydi. Choy ichib, shaxmat o'tirgan bo'lardi. Cho'zib ozgina. Uni qiynamaganda. Tez yutib qo'ydi. Bir yutib, bir yutib. Uni ham bir himmati bo'lgan ekan-da mana. O'rgatib qo'ygan. Ichga o'rganda. Ustozlar. Agar yutursa ham jang'i chiqib. O'zi shaxmat sizlarda u anu bahsda gap topolmay qoldi. U bechadagi haqiqatda rahmingiz keladi. Bahs og'ir narsa-da. Undan ko'ra ketmon chopib kelsa odam charchamaydi. Bunda charchab qoladi-da. Bahsda juda og'ir bo'ldi odamga-da. Aytgan gapi o'zi asli tagi yolg'on bo'lib chiqib qolyapti-da. Ha, u qo'yavering endi. Endi shaxmat u yomon narsa. Shaxmatni yutqizib qo'ygan odam to'shni kechqurun uxlamaydi. Ha, ana bu. Borib olib tahlil qilib o'tiradi. Nega mana shunaqa? Men bilaman, boshimdan o'tgan. Bitta anekdota bor. Bitta odam bir odam uyga borar ekan shaxmat o'ynaganida, ertalabgacha o'ynashar ekan. Yutqizib qo'yar ekanda eshakka minib olib, o'ylab uygacha boribdi endi. Voy, mana bitta mana qilsam bo'lmasmidi? Ey, mana bu joyda otni bekorga bersam, otni ursa bunaqasiga bunday yusam mot bo'lar ekan deb uyga borganini topibdi. Uyga kirmay qaytibdi. Yana qaytib, yana kelib, eshigining tagiga kirib, "O, falonchi!" desa ichkaridan chiqib, "Otni tekinga bersang, olmayman" deb. Bular bu o'ylayapti. Shunaqa bo'ldi. Ertalab telefon qildi uni yondagi odam. Kechasidan uxlamaganda. Men o'g'lim ham shaxmat ustasida. Shu yutqizsa uxlamaydi. Uxlamaydi. Ertalab turadi, qo'p qo'ygan bo'ladi. Aza, bitta xotti yuring. O'shanga qaramay atvet qaytarishim kerak. Men mana atrofga qo'yman, bunaqa bo'libdi. O'ylab chiqqan bo'ladi-da. Men yozib oldim uni. Anaqasini videoni qo'ydim-da, videoni yoqib qo'ymabman. Keyin endi partiyani yaxshi o'ynasangiz esda qoladi-da. Mana hozir esimda taxminan bir kamida 100 ta partiya esimda turadi meni. Debyutni 15 ta xotgacha hammasi yod bilmasangiz bo'lmaydi. Shunaqa. Master sport bo'lish uchun kamida yod bilishingiz kerak. Uni yozib olib qo'ydim. Anaqaga videoga qo'yib qo'yaman, ko'pchilik so'rayapti uni. Bu Anjorli akamizni yutqizganini qo'yib qo'yaman. Yomon chiroyli bor narsa deyshu. Kim? Imonga kelmadimi shuncha bahsdan? Uni orasi yugur-yugur o'tganda, to'xtang qora aka, davom etaylik. Men odam kutib o'tiribdi, bir joyga shomdan keyin borishim kerak edi. Telefon bo'yib yotibdi. Aka, iltimos, meni vaqtim yo'q. Siz deb keldik. Asrdan keyin bordim-da endi. Asrdan shomgacha. Ulan chaqiryapti-ya, boramiz xudo xolasa, borib
suhbat başlamız. Bu o'sha o'zini yo, dahriyman demaydi, fikrlar dahriychi. Fikrlar dahriychi. Inkor teoriyasi bor. Inkor teoriyasi ko'pchilik biladi, bu xavfli juda ham. Inkor teoriyasiga ishonib qolgan odam hech narsani tan olmaydi. Hech narsani. O'sha payg'ambar alayhissalom oyni ikkiga bo'lib bersalar ham sehr bo'lsa kerak degan odam inkor teoriyasidagi odam. Bu ishonmaydi u. Buning misolini aytdim men. Bir qasrning 100 ta eshigi bor. 100 ta eshigi bor. Xohlagandan kirsangiz bo'laveradi. Kirmaslik uchun bahona qidirgan odam bitta eshigini yopiqligini topsa bo'ldi. Ana yopiq ekanki deydi, kirmaydi. Bu inkor teoriyasi. Teoriya nisbiyini istaymi? Yo yo yo. Nisbiyli nazariya asosida inkor hamma narsani psixologik reaksiya deydi. O'zini aybi bor. Buni yo'qotishlik uchun sizga top berchi menga, ona qilib berchi menga. Eng oxir nima deydi? Menga Allohni ko'rsatmasang iymon keltirmayman. Men aytmoqchi edim hozir. Ushbu ishxona bittasi bordi. Men shunaqa bahslashib o'tirdim, oxir mashina kelib to'xtab. Menga ko'rsatgin deydi-da. Astag'firlo, astag'firlo. Mashina gap qila olmaysan, baribir meni ishontira olmaysan degan bu inkor teoriyasi yomon bu. Bo'lishi mumkin emas deb o'ylardim, to'g'ri aytibdi. Mashinalar boshqa odam, men ishxonamda ham bor. Bahslashamiz, boshqa qilamiz. Lekin qani ko'rsatgin deydi. Yo'q, o'z bemas. Kasal ko'rdingizmi? Ha? Yo'q, kasal ko'rmabsan dedi. Yo'q, kasal ko'rmabsan dedi. Yo'q. Operatsiya paytida bahslashib, anesteziologda u narkoz berib turadi. Xo'p, qo'lib turasizmi? Operatsiya savol beraman, javob berib, mana shunaqa gaplashamiz dedi. Shaxmat o'ynaydimi? Qoraga? Yo'q, shaxmatni bilmayman. Namoz o'qiydi-ya, oddiy musulmon odam. Yaqin atrofimdagi qancha odam koronavirusdan o'lib qoldi. Men misol uchun 20-30 kun ichida mana o'tib qolishim. Nima maslahat berasiz menga? Deyapti-da, misol uchun shunaqa. Nima deyish ham bilmaysiz-da men. O'zining namoz o'qiydi. Ana odam. Odatdagi odam. Yo, o'zi asli bu real hozir ko'rinib turgan o'sha ko'zimga o'lim ko'rinib turibdi. Ko'rinib turgan vaziyatlik uchun beryapti deymi savolni. Lekin u musulmon odamda har doim bo'lish kerak savoli u. U 20 kun emas, hozir mana ko'chaga chiqsak ketdik masalan. Bilib bo'lmaydi. Nafas chiqib kirmasa ketdik. Kirib chiqmasa ham ketdik o'sha. Bu hammasi omonat bu. Biz har doim o'limga tayyor turishimiz kerak. Doim Allohni eslab, kalimamizni aytib, doim va qarz havolalarimiz, ibodatlarimiz, oldi berdilarimiz, qarindosh urug' siyli rahim, buni doim anaqasini qilib turish kerak. Qadimda ulamolar doim o'rgatishgan. Musulmon odam har kuni vasiyat yozish kerak, yotishdan oldin. Vasiyatini yozish kerak. Uxladingiz, uyg'onmasangiz ketdingiz. Kimda oldi berdi bor? Kim bilan anaqa bor? Hammasini yozib omonat qilib qo'yish kerak. Ertalab tursangiz alhamdulillah, jonimni qaytarib berdi, bugun foydaga qoldi deysiz. Qaytib bermasa ketdi. U 20 kun uzoq u, ancha o'ylab oldi. Maksimum olganda edi. Men undan mundan olib shu narsalarni hayotimda misol uchun ertalab misol uchun bomdodga turdim. Shundan keyin nima kun bo'yi nimalar qilish kerak, o'zimga nima qilib olmoqchiman. Bu kasalliklardan o'tib ketsam, mana shu narsada umrbod yurmoqchiman, o'zimga rejim tuzyapman. O'zi asli e'tiqodda o'sha odamlarga nima aytish kerak? E'tiqodda o'sha kasallikdan o'lmaydi odam. Ajaldan o'ladi. Kasallik bir sabab bo'ladi. Masalan, ko'ryapsizki hozir virusdan o'lyapti, yondagini tirik yuribdi misol uchun-da. U virus unga ajal suratda keldi. Sabab bu. Ha, bugun masalan shu oxirgi virus tarqagandan beri, demak Alloh taolo shu avlodni shu ajal bilan olyapti. Lekin dunyo shu bilan tugamaydi. Bu dunyodan biz bir muddat turibmiz, yangi hayotga o'tamiz. Ona qornida bir muddat turdik, yangi hayotga chiqdik. Ona qornidan oldin ham bordik biz. Ona qorniga o'tgan edik. Undan keyin bu dunyoga o'tdik. Endi qabrga o'tamiz. Bu dunyo bu. U muddat o'zgarmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ajal o'zgarmasligini aytgan. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun degan. İza jaa ajaluhum, agar ularni ajallari kelsa, ajal muddat degan o'zi. O'lim muddati kelsa,
bir saniye, bir dakika kechiktirmaydi Alloh taolo. Bir dakika oldingi ham surmaydi. O'sha paytda keladi. U xoh virus ko'rinishida bo'lsin, xoh katastrofa ko'rinishida bo'lsin, xoh uyda yotib, xoh jihodda bo'lsin, farqi yo'q. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu umrbod jihodda yurgan odam. Umrbod. Badallarida tig' kesmagan joy qolmagan ekan. Badanni ko'rsa odam shunaqa hamma yo'g'iga tig' tekkan. Lekin jihodda o'lmagan u kishi. O'sha qaynoq eng oldi safda yurgan mu'tad jihodi bor. Mu'tada 9 ta qilich sindirgan. Urib qilich sinib ketgan, yana yangi qilich olib yana jang qilgan. 9 ta qilich sindirgan. O'zi o'lmay chiqqan. Mu'ta g'azotida qarshida 100 ming bu yoqda 10 mingga borib bormagan sahoba. Ya'ni musulmonlar. Mana shu jangda g'alaba bilan chiqqan odam. Shu odam Shomda vabodan o'lgan. Vabo tarqagan. Unga menimcha Umar radhiyallohu anhu bo'lsa kerak xat yozganlar. Tezda chiqib kel Madinaga deb. Kushaytganlarki, "Yo, men bilyapman, meni vabodan qutqarib qoldim, moqchisiz. Lekin men Rasulullohning hadislarini eshitganman. Vabo tarqagan joydan chiqmanglar, vabo tarqagan joyga kirmanglar. Kim vaboga sabr qilsa shahidlikni oladi" deganlar. Shundan umid qilaman deb qolganlar, o'sha yerda vafot topganlar. Lekin aytganlar, "Men deganlar, shuncha jang qildim, tuyani o'limida ko'lyapman" deganlar. Tuya yotib o'ldi, urushda mana shunda o'ldi. Shunaqa bo'lyapman deganlar. O'shaning uchun ajal masalasida xotirjam bo'lish kerak. Musulmonni tibbiyot sohasida sizlar buni ilmiy asosda tasdiqini ko'rasizlar. Bemor xohlab dori ichsa tuzaladi. Chunki immunitet shunga yordamchi bo'ladi. Xohlamasa, ya'ni anaqa atrisat munosabat qilsa, ta'sir qilmaydi unga. Musulmon odamning iymonida gap ko'p. Menga har qanaqangi holatda Allohning ajalli gina zarar beradi desa, uni hech kim yiqita olmaydi. Albatta Allohni aytgani bo'ladi. Eng katta zot Xolid ibn Valid vabodan ketdilar. Bu bo'lishi mumkin, lekin biz doim harakat qilishimiz kerak. Umrni uzoq bo'lishligi juda ham sharafli bo'lavermaydi har doim. To'g'ri, umr uzoq bo'lsa ibodat ko'p bo'ladi, gap yo'q. Lekin Sa'd ibn Mu'az radhiyallohu anhu 30 yoshida iymonga kelgan. 36 yoshda vafot topgan, 6 yil. 6 yil umr islomda o'tgan ibodatda. 6 yil xolos. Lekin vafot topganda arsh titragan. Ko'ryapsizmi, 6 yilda qanaqa ish qila olishi mumkin odam. Shuning uchun biz hozir har bir daqiqani Allohning diniga qanday xizmat qila olaman? Hamma o'zining sohasida. Sizlar o'zingizlarning sohalarda, boshqa o'zining sohasida. Qanday qilsam Alloh mendan rozi bo'lar ekan? Deb hayot kechirilsa, Alloh taolo barakot beradi. Va bu insonga ko'p ochilmagan narsalarni ochib tashlaydi. Loqaydlik, bee'tiborlik, e'tiqodsizlik, zaiflik, ibodatsizlik, bular hammasi insonni yeydi, umrini yeydi, hayotini yeydi, isrof qiladi hamma narsasini. Odam o'sha aktiv bo'lishligi, e'tiqodli bo'lishligi, hech narsadan tap tortmasdan, ya'ni yo'lni to'g'ri qo'ygandan keyin tap tortmaysiz hech narsadan. Nima uchun namozdan keyin har doim subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar qaytaramiz? Nima uchun? Buni nima anaqasi bor? Hikmati bor. Bekordan bekorga tilni o'zini qimillatib qo'yish emas bu. Bu sizni kelajak hayotdagi mavqifingizni, pozitsiyangizni belgilaydi. Subhanalloh degani Allohdan o'ziga pokizot yo'q degani. Sizni kollektivingiz bor. Kollektivda kimdir sizga yoqmay qolishi mumkin, xato qilib qo'yishi mumkin. O'shunaqa paytda subhanalloh sizga yordamga keladi. Ha, endi bunda xato bo'lishi mumkin-da. Pokizot Allohga axir deysiz. Kechirasiz odamni. Va kollektiv yana davom etadi. To'g'rimi? Alhamdulillah, shukr ma'nosida. Atrofda qancha muammolar bor. O'sha muammolarda siz atrofingizga qarab shukr qilishlik uchun bu duo sizga asqotadi. O'zingizni muammolaringizni, o'zingizni ehtiyojlaringizni o'zingiz qilyapsizmi? Yotgan odamlardan siz shukrga muhtojroqsiz. Endi Allohu akbar. Allohdan ulug' zot yo'q. Eng buyugi Alloh degani.
Endi siz bir iş qilayotganingizda to'siqlar bor, korrupsiya bor, hamma narsa boru. Lekin sizning e'tiqodingizda har kuni Allohu akbar degan tushuncha bor. Siz yengib bo'lmaydi. Bu motivatsiya har doim bo'lish kerak. Musulmon odam bunda yashash kerak. Hozir o'lasan desa ham Allohu akbar deb davom etish kerak. Hozir o'lasan desa ham. O'shanda inson katta yutuqlarga erishadi. Ana ko'rsatuvli chiqib qoladimi endi bu boshlanganda ko'p. Xudo xolisa. Hozirga choyizdan azgina. Bormi-ku. Men o'shu mashhur mavzularni televizorlarda ko'proq berar shu maktablar qizilsa qancha yaxshi bo'lardi. To'g'ri inshaalloh. Hozir uni tarjima qilishyapti. Rus tili, ingliz tili, anu Shanghai tashkilotimi kimdir so'rabdi dedi. Ilmiy suhbat muhim. Hamma joyga kerak. O'shanga hozir ingliz tiliga, rus tiliga, yana qaysidir tillarga tarjima qilinyapti. O'sh 6 ta chiqqanini. Endi hozir o'sha xilofatga kelib to'xtagandik. Xalifalik mavzusi. Bular hammasi mana xalifalikni da'vo qilayotgan hizbiylik, salafiylik, har turli jihodiy tashkilotlarning hammasi Taliban. O'sha mustaqillikdan buyoqda faqat musulmonlarga zarar berishdi. Da'volari baland, lekin musulmonlarga bo'lgan imkoniyatni suiiste'mol qilishdi. Yangi mustaqil bo'lganda juda katta imkoniyat bor edi, sizlar bilasizmi? O'sha kesilganiga sabab nima? Ichimizdan chiqib men jihod qilaman, xalifa o'rnataman, tog'ut mana shu gaplar bilan. Rahbarlarni chaqirib, anaqada damangan to'polonlar bo'lib videolar qilib chiqdi-ku. Ana o'shalar, balki u ham siyosiy qaysidir kuchlar tomonidan orqasidan xo'p-xo'plangan. Maqsad shu bo'lgan deb o'ylayman. Siz bo'lmaysiz. Biz musulmonlar soddalik qildi o'shatda. Bizning musulmon bolalarimiz o'shalar. O'sha soddalikni yana qaytarilyapti. O'shani oldini olish qanaqa bo'ladi desa, ilmiy bahs bilan bo'ladi. To'g'ri tushuntirsangiz, 20 yil qamalmaydi shu. 20 yil o'tdi o'tirib, na namozini o'qidi, na ro'zasini tuta oladi. Qiynaldi bechara. Zolimning qo'liga tushib qoldi. Undan ko'ra oila qur, farzand yetishtir, tarbiya qil, bir bo'sh joyi to'ldirsan ham. Qancha joy bo'sh qolib ketdi. O'sha Anjonda shunaqalar bilan ko'rishib gaplashdik. Endi ko'niga tekkiz kelmaydi. Bechora o'zi zulmga uchrab, ancha hayotdan orqada qolib ketib qoldi. Lekin mana aytdim. Bormisizlarda dedim, xizbiylarga aytdim. Oyat, hadis, o'sha salafni fahmi bilan Hizbut Tahrir jamoasini yo'lini haqligini isbotlab beradigan. Bormi? Kelinglar gaplashamiz. Masalan, men Qur'onni yodlaganman. Hadislardan 9 ta hadisni o'qib chiqqanman, bilaman shuni. Yo'q, yod hadisni bilmasam ham mavzuni qidirib topa olaman. Yo'q, buni bilmaymiz. Xo'p. Buni bilmasanglar, ilmiy bahsga yaramasanglar, bu gapni ko'tarmanglar. Endi hayotiy tajriba o'laroq nima yutdinglar dedim. Nima yutdinglar? Bittasini uyi yo'q. Bittasini oilasi yo'q. Kimmidir xotini boshqaga tegib ketgan, kimmidir o'g'li katta bo'lib qolgan, mahallada har doim orqada qolib, tazyiqqa uchrab otasini yomon ko'rib qolgan. Iqtisodiy ahvoli og'ir. Ularga buni yuziga solish og'ir menga ham. Ularga aytayapman, og'ir menga ham. Masalan, biz o'sha yordam bilan bordik. Pul kerakmi? Hokimiyatni aytayapmiz, vaqfni aytayapmiz, bularga pul beringlar. Uyingiz yo'qmi? Xo'p, mana hokimiyat sizlarga fundament qurib beradi. Mana mahalla sizlarga g'ish olib beradi. Tomini palonchi yop beradi. O'zi uyqu beramiz. Yordam beryapmiz, lekin shu yo'qotishlikni o'zidan bilyapsizlarmi? Hizbut Tahrir jamoasi islom ummatini ichida noto'g'riligini. 98% va dedi. Biz xato qilganmiz, o'yinga o'ynaganmiz dedi. Sof bo'lgan, lekin ular bor-ku qalbida dinga xizmat qilaman degan sof tuyg'usi bo'lgan. O'sha tuyg'udan foydalangan dushman. O'sha tuyg'udan endi atrofingizdagilar foydalanmasin. Siz 20 yil o'sha zonada o'tirganingiz tajribasi bor. Endi siz atrofingizni tushuntiring, uyg'oting dedim. Ular bo'ldi, xizmat qilamiz deyapti. Lekin hozir ham mana Ukrainada o'tirib olib, buni targ'ib qilyapganlar bor. Shuning uchun 7-chi son xalifalik haqida mavzu tayyor, inshaalloh yaqin kunlarda olsak kerak. 2% qolgan deysiz-ku hali. Ha, 2% edi bo'lar ekanda hali. Ichidan chiqqanlar yetmadiroq. Ha. Tupoy kallada hech narsa yo'q. Gapingiz bor emas, shu chiqqanlar ichida o'zgarmaganlari ham bor, lekin bor, 2% atrofida bor. Shu bitta ikkitasi bilan gaplashib qolganman.
savol javob qilib o'tiramiz bir xil deb qiziqib nima deyarkan qana o'zgarganmikin savol bersa yo'q. Umumiy tushunchalari to'g'ri, lekin ichkarida negizida qattiqdir xatolari bor-da. Chunki oddiy savol bitta xizmatchi bola menga gapirayapti. Qabr azobi to'g'risida Qur'onda aytilmagan vaqtida. Mana shuni o'zligi shu xizmatchilarda mana shunday tushuncha bor, bilsangiz kerak. Nimaga shunaqa degan desa, nimaga qabr azobini gapiraveradi, boshqa gapni gapirmaydi. Buni tagida xiyla bor. Xizbiylarni aldayotgan yuqorida tepada turganlari, pastidagilari aldab manipulyatsiya deydi-yu. Manipulyatsiya qilish uchun shu mavzuga urg'u bergan. Qur'onda qabr azobi haqida bor oyat. Qabr azobi haqida va ziyada degan oyat bor. Ya'ni bir narsani Alloh taolo va'da qilib orqasidan va ziyada degan va ziyoda qilib beramiz degan. Payg'ambar alayhissalom shu ziyodani tafsirida qabr deganlar, qabr azobi deganlar. Va mutawatir bu. Bu dalillar tiqilib yotibdi. Men aytayapman-ku, Qur'on bilan, hadis bilan kela olmaydi. Uni bilmagan odam ichida gapiraveradi. Endi nimaga qabr azobi inkor qilinadi ularda? Bunga urg'u beriladi desa, ularni eng katta g'oyasi nima? Xalifa o'rnatish. Iymonni asoslari sifatida talqin qiladi. To'g'rimi? Birinchi o'rinda xalifa deyiveradi. Ularga qabrdagi hadislarda so'roq savol bor-a? Birinchi borganda Robbing kim deydi? Robbim Alloh desa, dining nima deydi? Dinim Islom desa, payg'ambaring kim? Muhammad alayhissalom bo'ldi. Xalifang nima degan savol yo'q. Oddiy bir odam kelib, nimaga xalifang nima deb so'ramayapti? Sanlar xalifani birinchi planga qo'ygansan. Agar birinchi plan bo'lsa, qabrda so'ralish kerak edi-yu. Degan savol bo'lib qolsa, Hizbut Tahrir cho'kadi. Tamam. O'sha cho'kishini oldini olish uchun qabr haqidagi mavzular, ohod ular haqida avvaldan harakat bu. Ha, o'zini himoya qilish. Ataka. Haligi Napajen xarusha bo'ladi. Shun bolada voydat o'g'ri o'g'irlab ketdi deydi-yu, o'zi o'g'ri bo'ladi. O'zi o'g'ri. Boshqalarni bildirmaslik uchun bu xuddi shunaqangi harakat. Men bilan tushuntirib berdingiz, mana shu meni bilimsizligim, mana shuni tushuntirib bera olmaganman, lekin ularga bor etilgan deganman. Lekin qatida nima deydigan, men psixologik reaksiya bu. O'zing sohen boshqa. Yo'q, endi mana buni bilib qo'ysangiz shu, nimaga inkor qiladi? Nima uchun ularga kerak emaski? Urg'u beraveradi. Chunki o'tta xalifalik mavzusi yo'q. Shu ochilib qolmasin degan qo'rquv borlardi. Buni hammasi bilmaydi lekin. Mana buni siz-ku bilmasligingiz bu aytmas. Hizbiylarni 90% bilmaydi buni. Buni tepada turgan eng katta amirlari biladi. Kuratorlar. O'sha eng katta kuratorlari bilan yuzma-yuz gaplashganda ahli ilmlar savol bergan. Ular tan olib, tavba qilib, bu ishni chatoqligini bilgandan keyin nimaga shunga urg'u berasizlar desa, maqsad shu degan. Odamlarni fikrini chalg'itmaslik uchun buni oldindan eshigini yopganmiz degan. O'zlari tan olgan buni. Bir pastdagilar bilmaydi. Shuning uchun siz so'ramasangiz ham qabr azobi nima gapiryapsiz? Shunaqa kallaga shunaqa kiritilgan programma. Qoraga mash qabr to'g'risida. Namanganga borganimizda qo'yilarkan-ku. Bizda Toshkentda biz yoshligimizda o'tirganda bosh tegmaslik kerak, anaqa xilxona anaqa shunaqa bo'lish kerak, ichkari deb aytilardi-da. O'zi anaqa lahad. Soch arablar ham uni chetiga qo'yib, panel qo'yib qo'ymarkan, ha? O'zi qanaqa o'g'ri degan narsa. Ikki xil ko'rinishi bor shu. To'g'ri qazish bor, to'g'ri qazib lahat qilish bor. Ikkalasi ham bo'laveradi, holatga qarab. O'lu o'tiradimi haqiqatda nima o'zi? Yo'q, u boshqa olam deyiladi. Qabr boshqa olam. Qabr boshqa olam. O'sha o'tirish haqida kelgan hadislar, so'roq savollar hammasi biz ko'rayotgan fiziologik jarayonda bo'lmaydi. Aslida shunaqa iymon keltiramiz, qabrda shunaqa narsa bo'ladi deymiz. Lekin unga kamera tushirib, mikrofon tushirib, uni biz ko'ra olmaymiz. Moddiy olam emas u. U barzax degan olam. Barzax degan olam. U bizni tasavvurimizdagi hayot emas u. Ona qornida yashadik-ku suvning ichida. To'g'rimi? Uni tasavvur qila olmaymiz hozir. Suvning ichida yashamaymiz hozir. Kindikdan ozuqalandik. To'g'rimi? O'sha hayot ni tasavvur qila olmaganimizdek qabr olamini ham hozir tasavvur qila olmaymiz. Nimaga tasavvur qila olmaymiz? Chunki u g'ayb.
Biz g'aybga nima qilishimiz kerak? Iymon keltirishimiz kerak. Iymonning asoslaridan biri bu. Yu'minuna bil g'aybi. G'aybga iymon keltiramiz. Asarda qanday kelgan bo'lsa, payg'ambarimizdan sahih rivoyat kelgan bo'lsa, o'shani shunday qabul qilamiz. Bo'ldi, sahihligini bilsak va shunga iymon keltiramiz. Qat'iy bo'ldi. Uni qanday bo'ladi? O'sha hizbiylar qabrda mana azob yo'q deb mikrofon tushirishgan. Mayitofonni zaps qilib qo'yib qo'yishib, anaqa qilishgan. Mana yo'q ko'rdinglarmi qilishgan. U mantiqiy narsa emas-da bu. Bu g'aybiy narsa. Hatto sufolar aqida matnida aytadi. Boshqa matnlar ham aytadi, sufolar o'zbekcha qilib aytgan. Agar chumchuq yeb ketsa, o'tda yoqib yorilsa, suvga tushsa, baliqlar yeb ketsa ham qabr hisobi bo'ladi degan. Mana shunda iymon keltiramiz. Uni qabri yo'q, topa olmayapsiz. Baliq yeb ketdi. Alloh taolo baliqning qornida ham so'rab oladi xohlasa. Yakuni chiroyli bo'lsin, xabar xolma xohlaydi. Albatta. Kamera tushirib ko'rgan o'rganishlarni men statistikada o'qiganman-da. 1 yilgacha ko'milgan odam harakatda bo'lar ekan baribir. Tinch yotmasa keyin qachon? Shishadi. Yoriladi, nimadir bo'ladi. Fiziologik jarayon bor. Fiziologik jarayon deyiladi. Bu ham bir qanaqadir bir hikmati bor-ku, bekorga bo'lmaydi-yu. O'zini qo'yib qo'ysa, bu yoqqa tushib qoladi, yana nimadir bo'ladi. Bir yilgacha harakat to'xtamas ekan o'luvda. Chirib bo'lguncha. Ha, to' chirib shu nimadir bo'lguncha muskullar ham harakatlanar ekan, hammasi syomka qilib nimadir qilishgan. Lekin uziladi, qo'l uziladi. Payla tortiladi, nimadir bo'ladi, lekin bir yilgacha harakat to'xtamas ekan. Bari harakatda ekan. Yani ne kadar bu azapta bir korunuşu bize gereği mi yani? Bir korku olması gereği. Hemme azaplanmaydı lakin. Ha, hemme yani mertliyim buraya. Mazak için hareket ediyor. Belki yani buluş mümkün. Kulağınızı buladın. Evet. Çırması yani bu. Bak o adamla. Korsuz gün. Karıla çırmıydı ha? Kabak amal karılar, şehitler, peygamberler çırmıydı. Yer yeşige haram kılın yani. Yerge yilmezsin değil yani. Bu lakin. Şey eski kitaplarda yani yazı bir yani su taşkın bugende oluyla akı çıkan alıydı. Şunu keçi komulgen değil akı çıkan egen. Şahitler meydana diyen yongur yoldan da kon çıkıp gitken bir şeydir ki Uhud'da onu aldı da. Sahih rivayetle var. O şey Uhud gazatı da kaysır sahabana. Hani isimde yok. Sahabana dedeleri bilen bir kişinin bitti kabirge koymuşadı. Kim sahaba her zaman kumunu kaç bulup yürüdü. Şu dedemi şuradan alakadık asan bulardı. Deb yura yuradda 6 oy o'tganda 6 oymi 1 yilmi o'tganda shu alohida qolaman deb kelib qabrni ochadi. Ochsa qanday qo'ygan bo'lsa shundoq qonlari hali qotmagan bo'ladi. Sahih rivoyat bor bu. U yemasligi aniq u shahid bo'lsa payg'ambar alayhissalom payg'ambarlarning hammasi shunda turibdi. Ularni yer yemaydi. Ular chirimaydi. Shahid ular. Suriye diye, ne kadar adi nüvolların kolu varıştı yok. İşit değil kolu diyor, ha? Şu doğruyla Allah, ha? Sahaba değil, sahaba mısın? Gayrı modellerin yer kabul yapın mıydı karimine? Leyle kaçan geçi yazıptı. Şunu bu peşe nasıl geçi, komuluş hiç. Nasıl? Razıl mı yaptı, nasıl mı yaptı? Fatuga koyulup diyor. Fıravran mı yaptı? Leyle'nin fatuga koyulup diyor. Kulliyi 1 milyar bozuyan beri okkeliyordu hatta. Elimini yıkıştı durdu. Orası ki 1 milyar, 1 milyon versene bir orası. Otatürk'ten bir final bölge meselelik içeri mi? Ayıp, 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 Otatürk'ün bazı işleri Lenin'den yaman. Ben şuna kıyayım, yani günü okup aldım şuradan sana. Otatürk bar muassasını yıkıtken de, tayyor muassasını yıkıtken, Lenin kurgen, kurgen, davlat kurgen. O bor muassasasını yıktı. Kichkinagina bir Türkiye degan davlatni berishgan, shuni boshqarib yurgan. Lekin undan tashqari maqtaydiganlar ham hozir kamida 40% da Turkiyada. Otaturkchilar bor. Ularni ham anaqa qilsa bo'ladigan, tushunsa bo'ladigan jihatlari bor. Otaturk Turkiyani Angliyani qo'liga topshirib qo'ymagan. Ya'ni mustamlaka qilib qo'ymagan. Mustaqil davlat qilgan. Biz 91'da mustaqil bo'ldik-ku, u 1924'da mustaqil qilgan. Kimdan mustaqil qilgan desa, Angliya bosib olayotgandi.
o'sha bosqinga qarshi chiqqan, o'shaning uchun g'oziy Mustafa Kemal Atatürk deydi. G'oziy deydi, mujohid deydi ya'ni. Unga qarshi jang qilgan deydi. Oqlaydigan tarafi ham bor. 33 yilda bo'lsa kerak, parlamentda nutqi bor. Atatürk'ni. Aytganki, bu siyonistlar, yahudiylar musulmon o'lkalarida davlat qurmoqchi ekan. Bu Falastinni aytgan. Qonimiz tanamizda turarkan, ularga javob bermaymiz degan. O'sha gap Rothschildning kundaliklari bor. Bo'ldi-ku bir yilga birga kirib. O'sha Rothschildning kundaliklarida aytadi, Atatürk'ni mana shu nutqi deydi. Mana shu nutqi. Bizni planimizni 20 qancha ham yil orqaga surib yubordi degan. 15 yildan keyin 48da keyin borib joylashdi ular. Urushdan keyin. O'zi asli tagida siyosatda urushni ham bular qo'zg'agan. Chunki Atatürk bu gapidan ular hali arablar bilan zimdan aloqa bor shekilli deb qo'rqgan bular. Tushundingizmi? Zohirda bo'lib bo'lgan. Lekin zimdan. Bu gapni gapirganda Atatürk bekorga gapirmayapti bu. Zimda aloqasi bor menimcha degan. Hali derin deydi u. Derin davlat. Aloqasi bor shekilli deb o'ylab Rothschild aytadi. Mana shu gapi bizni ancha rejamiz orqaga surib yubordi degan. Ikkinchi jahon urushini tashkil qilgan keyin bular. Davlatni xohlamagan yahudiylarni qirdirgan Gitler qo'li bilan. Keyin 48da erishdi bunga. Nima kerak ularga? Nima uchun qildi shu ishni? Davlat kerak. Palestina ana qilib o'sha Izroil davlatini tuzib, chetda Stalinning qissasi qo'shilgan ekan. Qissasi qo'shilgan-ku. Bu xohlagan yaxshilik qilmoqchi bo'lgandi. Yo'q, Stalin u yerda o'zini davlati bo'lishini xohlagan ekan Izroil o'zini qo'l ostida. Endi o'sha rossiyaliklarning tarixi bo'yicha gapirib berayotgan olimlar bo'yicha, olimlar gapi bo'yicha. Lekin amerikaliklar keyin buni Izroilni o'ziga og'dirib olgan ekan. Ha, ularda endi e'tiqod bor-da. Hali ko'p aytdim, ko'p joyda. Mafiyani boshqarish mumkin. Mafiya nima xohlashini bilasiz-da? Mafiya nima xohlaydi? Kuch xohlaydi, pul xohlaydi, dunyoda quvvatli bo'lish xohlaydi. Lekin e'tiqodiy tashkilotlarni boshqara bo'lmaydi. Ularni e'tiqodi boshqaradi. G'oyasi bor-da? G'oyasi bor ularning. U e'tiqod uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Hamma narsaga. O'shaning uchun bitta narsa muhim e'tiqod. Masalan, hozir musulmon mana o'sha yahudiy ashaddiy dushman, bir-biriga unga tosh otadi, bu bunga raketa otadi, o'sha otadi. Masalan, o'zi aslida bundoq qarasangiz, yahudiyning eng katta dushmani nasroniy. Ikkalasi bir-biriga eng katta dushman. Nasroniyni payg'ambarini, hattoki xudo degan xudosini mana shu yahudiy o'ldirdi. Anaqa mixga qoqib azoblab o'ldirdi-da, misol uchun. Ular tushunchasi. Ular tushunchasi. Bular buni umuman tan olmaydi bir-birini. Aslida bular eng katta dushman bo'lish kerak bir-biriga. Biz unikini ham tan olib turibmiz-da, bunikini ham tan, saniki ham to'g'ri. Saniki ham to'g'ri deb duoimiz-da. Yoki yaxshi qilib uni o'ldirib duotganimiz yo'q, mamlaqa qilib to'g'ri qilib turganimiz. Nega bizaga ular dushmanki, bir-biriga dushman emas deymanda? Yo, ular bir-biriga dushman. Bizga qarshi ikkalasi do'st bo'ladi. Birlashganda ular bizga qarshi ikkalasi do'st bo'ldi. O'zi asli tegi ikkalasini dushmanligi bor. Biz shundan foydalanib, bular ikkalasini bir lopnolop olib chiqishimiz kerak. Masalan, qiladigan kuchli bizda agentlar yo'q-da. Bitta Ulug'bek bor. Endi ular qaysi biriga Şey yaptı oğlum ya. Ya bir kaldı. Yelkesi başını koy. Asosa üçte bende. Azin sekin sekin kendi. Asosa bu. Üçte sekin var. Yılama gel. Oğlum be. Bizden bir kaldı. Hayır. Fark yani böyle bir tersi şiir koydu değil. Şiirle yaşı şuna sıkı. Hani de Lelin onu yani doğrusu. Lelin böyle yapaydı yazmıyor. Bitta yarim odam obrilim yozgan deb, yarim odam Hamid Olimjon yozgan deb. Qo'pol ko'p anaqmayapti. Yo'q. O'qinchi? Sheriy Olimjon eshitdi. Yarni tasanadi. Lavha. Lenin ketdi. Ana shuni oldi. Shuni oldi bu o'lim. Lenin ketdi. Butun olamni qayg'ularga soldi bu o'lim. Agar xudo bo'lgan taqdirda aytganiga quloq solurdi, orqasidan sudralib yerdi, har kun ming-ming saboq olurdi. O'zing yozing. Bittasi. Lekin u yozgan ekan-da bu she'r.
Ateistler yozgan da. Ateistler. O şey, o problem yozgan. Eğer şu an var, bu sefer Leyla'nın keti de sürdürürler. Yok. Şuna bir okusayla, bu da aynı sırla açılıyor. Hani doğu okuyken var ya, böyle fakat değil. Fakat yeni okuyken. Onda siyasatta anatomiyası var. SSR siyasatına anatomiyası. Arxivini açken, müstakil bugün de arxivini açıp, KGB'nin arxivini, Ali'yle deyişken. Şuna da kirgen, Nabican Baki arxivdeki aslanıp çıkken. Abdullah Kadri'ni kim satken, üstüden kim yaz birgen, keyinçelik kim bu gapıdan kayıtken. Resmi ötken küllerde salbi obrazı atını mı? Ötken küllerde. Abdurrahman Damlan. Ötken küllerde. Hamid. Hamid Alımcan namıya koygen. Salbi obrazı koygen, yaman koygen yani. Çünkü ismi kelişim orçilikler bugün. Kapırdı yani, bulmagen mi çıdı? Ya o, onu keyinçelik, bilgen bilmegen, arxivde çıkkandı o sudan yozganligi. Afur olanda birinci madde o şey... Toskin'de bugün vakıya, bugün vakıya. 30. yıllarda çakırken de bu degen o şey namaz okuydu, bu degen fiyadal, bundağıdı degen yaz bergen. Keyin hurucu payeti de oklaş bugün. Bir. Oklaş payeti de yana kayıttan çakırken. Mesela Şeyhzade oklagen. O şey başı deyen yakışık guvaklık bergen. Keyin hem çakırken de yakışık guvaklık bergen. Gafur Gulam'a yine alakadar çakırken de Gafur Gulam ikinci okula odayım, yoluna okula bilmem deken. Şuna kapıken de, şimdi Abdullah Kadri'yem küçülüyor ziyalilerden de şimdi. Lekin Abdullah Kadri'ni, ben avlatları bizi işledi, bugün kündü onu ailelerden adamlar var. Tarihte ötken şahslarını Allah rahmet olsun isleyemiz. Lekin gelecek avlatke doğru tarihini yetkarışımız gerek. Özü gerişi, siyasi hataları bugün. Doğru etmez. Mesela mullalarga ko'p tosh otishlar, misol uchun Julqumboy degan, anaqa ostida ko'p narsa yozgan. Juda masxara qilib tashlagan. Masalan, Qori Ishkambani o'qiganmisiz? Qori Ishkambo o'zi o'sha turklarning anaqasidan kelib chiqqan o'zi. Qori Ishkambo juda masxara qilib tashlagan. Masxara qilgan. Qorlarni, ahli ilmlarni shunaqa tasavvur qildirilgan. O'sha tasavvur Sovet realistik adabiyotini qo'ygan talabi bo'lgan. Shunbolada ham shunaqa ku mana. Shunbolada ham shu. Shunbolada ham shu, ki Maysaraning ishi misol uchun, ular ham shu. Har doim kulga qilgan. Har doim o'sha asarning ichida ahli ilmlar urilishi, qorilar pastga urilishi kerak bo'lgan. Endi o'tgan kunlarda, o'tgan kunlarni eng oxirgi jumlasini bilasan? O'tgan kunlarning eng oxirgi jumlasida Otabek falan jangda jihodda shahid bo'ldi degan. Bu gaplar kim qo'l yozilgan bu? Oxirgacha tugatgan Abdullah Qodir yozib ulgurmaganda uni. Yo, tugatgan. Keyin oxirida boshqasi tugatilgan. Yo, uni tugatgan. O'tgan kunlar. Siz cho'qmonni kecha va kunduzga asar bor, lekin cho'qmon qo'l yozmasi mana hammam uylarda turadi. Bular endi mani qarindoshlarim bo'yicha yozilgan bo'lgan voqeani bilamiz uni. Ish shahar turishgan, biz tegimizda Abdulla Qodiriyga yon qo'shni bo'lingandi. Sizlarmi? Boy ammalar. Yo, bo'lishi mumkin, lekin men bilishim. Boy to'g'risida yozilgan, bu mening dodamni dodalari to'g'risida yozilgan. Abdulla Qodiri qarindoshmi? Yo'q, Abdulla Qodir yon qo'shni bo'lishgan. O'sha o'yda bo'lgan voqeani ko'rib, o'shani anaqaga tushirilgan. Lekin davrida eng ziyoli odamlar bo'lgan. Dodalar to'g'risida yozilgan, deymi? Qo'l yozma bor. Millatni boshqarishi mumkin bo'lgan, fikriy ma'noda ilg'or odamlar bo'lgan. Alloh rahmat qilsin, yosh o'tdi endi, lekin bular. Yosh o'tdi. Qo'l yozmasan, tizimni tizimga. Yo'q, bermaydi. Tizim markaziga. Abdulla Qodiriy tugata olmasdan qazo qilganlar, uni keyin tugatib qo'yishgan. Boshqa pochirqini yozilgan u. Dodangiz tugatgan. Yo'q, men dodamni
Dodamni dodalar, ular boy bo'lgan. Lekin o'tgan kunlar nashrga chiqqan. Bo'lgan narsa. Yo, triligida nashrga chiqqan. U tarqagan, tarqagandan keyin birdan orqaga qaytib qaytish boshlangan, yig'ib olishgan. Keyin unlarni ichida, guruchlarni ichida yashirishgan. Ko'p ish o'tgan unda. Bu Abdulla Qodir trikligida tugagan asar. Tugagan. U tugamay qolgan asar Cho'lponniki. Cho'lponni kecha va kunduz degan asari bor. U kechani yozgan, kunduz yoza olmay qolgan. U yetkazolmagan. Uni kim boshqa ham yetkazgani yo'q. Endi har xil fikr tushunchalar bor. Men ham endi to'liq bilmayman uni, lekin qo'l yozma borligini bilaman. Cho'lponmasa kerak. Yo, cho'lponmas. O'tgan kunlar aniq. Ha, bir o'tirib. Pomni tut ni pom. Yo, qaytarib olargansiz debdi. Hojaga. Sekin shoshmasdan kitobni. Yo, buni qaytara olmayman, men qo'limdan keldi. Yo, o'qib chiqargansiz deyapman. Ha. Tarix yaxshi bilishingiz. Bizning suhbatimizni tarix bo'yicha adabiyot bo'yicha juda katta mutaxassislar kuzatadi. O'tgan kunlar 1925-yilda o'zida tashkildan chiqqan ekan. U 33da o'lganmi, anaqa? 30'dan keyin o'lganda Qodir. 25 nashrdan chiqqan, tugagan ya'ni. Ha. U tugatmay qolganligi o'sha boshqa asar bo'lishi mumkin. Sizdan eshitgan edim. Adabiyotchi. Ana. Hozir bizni 625 ta odam kuzatyapti. Yaxshi. Tun dunyo bo'yicha. O'shanga nomingizni aytmayapsizmi? Hozir. Etti ko'rasan. Sog'lig'ingizga. Rasa siyosatdan gapirdik, ish qilib, savollar portlab ketmasa bo'lmaydi. Bemalol. Telegram, Facebook. Asqatli bo'lsin. Xotirjamli bo'lsin. Savol tugadi menimcha. Savol tugadi. 38-yilda otilgan ekan Qodiriy. Ko'ryapsizmi, radi keladi. 38, 25'te bo'lsa 13 yildan keyin otilgan ekan. U asar birinchi rosa mashhur bo'lgan. Asar hamma yoqqa tarqagan, har bitta xonadonga kirib borgan. Keyin repressiya boshlanganda Abdulla Qodiriy otilish arapasida turibdimi, odamlar bekitgan keyin. Uydan chiqsa ham problema qilishgan. Xuddi mana shunga o'xshagan. 30 dan keyin. Chunki sabot ochgan ekan-a? Ha, shunda televizion. Televizion, ha. Televizion oldi ochgan ekan, dodamlar yetar ekan odamlar, adalar. O'sha yerda olib chiqib, o'sha yerda anu spektakl. Anu Xramirovni etik deylar var, otib yashashgan shu yerda. Lekin adam aytadilar, bu 10 taraf emas. Haligi qirg'oni chap tarafida shu imini teleminora bor tarafda otilgan deb aytilgan. O'sha taraf poyiz yo'li bor. Bu yog'ida shunaqa joyda bor. To'ppa-to'g'ri. To'qayroq, changalzorlar joyda bo'lgan. Shu otilgan deyilgan. Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat qilsin. Mayli. Ajoyib insonlar bo'lgan endi. Endi ular ham siyosiy vaziyatdan foydalanish, mana shunaqa qilsak foydalanamizmikin deb o'ylagan. Hamma ijtihod qilgan davrida. To'ppa-to'g'ri. E'tiqodi, iymoniga inshaalloh. Salomat saqlagan bo'lsin. Alloh ko'p foydalanishgan bundan, foydalanishgan. Mana Hamza Hakimzoda Niyoziydan foydalanishgan. Seriyozni foydalanishgan. Bo'lmasa u ja SSR taraf bo'lmagan. Kecha o'shani masalasi ko'tarilyapti o'sha odam. Bejaru ham aldangan-da. Qattiq aldangan. Masalan, uni she'ri bor. Yashashuvro, yashashuvro, sen yashay turgan zamon. Ishchi o'g'li hurmatidan qalqisin bu ruhiy jahon degan. Bu shora bo'lmagan, turon bo'lgan. Turon bo'lgan. Shora almashtirilgan. Osha turon, sen yashay durg'on zamon. Qofiya vazni shunga to'g'ri keladi. Anu sherichi, keldi ochdi chog'ing, o'zliging namoyon qil. Parchalar kishat, parchalab kishanlarni har tomon parishon qil. Maktab anjuman bor qil, unda fikr ochib gohi ilmu fan tig'i birla jahl bag'rini qon qil. Qon qil. Soyalarda sarg'aygan yuzlaring ochib gulgun. Sen ham ahli donishlar bazmini guliston qil. Endi ziyolilikka harakat qilganda, lekin u o'sha paranji tashlatishlik, ro'molli yechishlik masalalariga qo'l kelgan bu. Endi o'sha siyosatda, o'sha vaziyatda uni rus xotini ham bo'lgan, o'zi hajga borib kelgan odam bo'lgan, madrasa ko'rgan odam bo'lgan uni Hamzani 1-chi, 2-chi, 3-chi sinflar uchun alohida kitoblari bo'lgan. Ularga haligi 40 farzni o'rgatadigan, dastlabki islomiy tushunchalarni ular ham bo'lgan. Lekin bular oldinga surilgan. Bularni oldinga surib hammaga qahramon qilib ko'rsatishgan. Uni o'zlari o'ldirgan deyshadi. Toshbo'ron o'ldirishmagan. KGBni, NKVDni odamlari o'zlari o'ldirgan, keyin to'nkalgan. O'sha paytdagi ziyolilarga bir kishini
portlatib qo'yib, qolgan hammani qirladi-yu siyosatda. Shunaqa qilingan o'sha paytda ham deydi. Shohmardonda. Endi uni shunaqa iflos bo'lgan, boshqa narsa bo'lgan degan odamlar ham bor. Endi bu tarix qanaqadir tarixni kutlilar yozadi degan singari o'sha paytda yozishdi-da, bekitishdi ko'p narsani. Endi qiyomatda mashhur ma'lum bo'ladi. To'g'ri. Iymoni, ixlosi bo'lsa, Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat. Xiyonat qilganlarga Allohning hisobi bor. Allah acil besin, rahmet sizlerge. Rahmet sizlerge. Mazak kıldı. Mazak kıldı. Menge cevap ver olun gendi, barbar. Avukat kursatıp cevap veresin. Yansı gebe bu. Mazak kıldı. Rahmet. Subhanallahü ve hamdik neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve natubu ileyk ve ahiru davana anil hamdülillahi rabbil alemin. Dua kıyalik, sıfatımızın Allah'u la yutara uzu. Manfaatli qilgan bo'lsin. Aytgan gaplarimizdan dunyo oxiratda ibratli bo'lgan hikmatlar olishimizni, dunyoda foydalanib oxiratda ulug' darajatlarga ega bo'lishimiz nasib qilsin. Bu birodarlarimizni ham qilayotgan kasbkorlariga, ilmiy harakatlariga Alloh subhanahu va taolo o'zi kuch-quvvat bersin. Farzand zurriyatlarimizdan diniga, musulmonlarga, millatga, ummatga xizmat qiladigan zurriyatlarni Xudo taolo o'zi chiqarsin. Qiyomat kunida yuzimiz yorug' Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bayroqlari ostidan hashr bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Va sallallohumma va sallama ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.